Asam Alkınızlar. Mediatör simptomları bilgiyen əmiyyətini patologiya lekciyasına hoş gelmişler. Bugün dərsdə patologiya kiriş, patologiya özü qanday fan və qanday fanların öz içi oladı və tibbi fundamental fanlar içindəki ürünü həm də klinik fanlar içində patologiya fanının əhəmiyyətini bugün görüb çıxarız. Demək, mavzumuz patologiya kiriş, ümumi nozologiya, ümumi etiologiya və ümumi patogenez. Rejə patofiziologiya özü qanday fanlıqı, fanlı ürgənç metodları, nozologiya, ümumi etiologiya və ümumi patogeniz haqqında gəpləşib ötəmiz. Patofiziologiya özü patos sözdən olungan bölüb, bu söz kəsəllik, azot çəkiş mənasını bildirədi. Patologiya, hozu biz patologiya deyəndə qaysı fanlarını yuqiyimiz. Patologik fiziologiya va patologik anatomiya. Ko'pchiligimizga ayonki institut programmamizda bu fanlar ikkita fan alohida bir-biridan alohida o'tiladi. Bu faqatgina o'zimizda emas, balki SNG davlatlarida ham xuddi shu programma bo'yicha ularda o'tgan asrda patofiziologiya fani patologik anatomiya fanidan bir-birini ajratilgan. Va patofiziologiya fani asoschilaridan biri Pashuchin shu fanni alohida fan sifatida olib kirgan. Patofiziologiyada asosiy, demak biz patogenezga ahamiyat beramiz, ya'ni o'sha kasalliklarda yoki tip patologik jarayonlarni rivojlanish mexanizmi. Patoanatomiyada esa bunda ko'proq mikroskopik va makroskopik o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Lekin chet el adabiyotlarida, chet elda bu ikkita fan bir-biriga qo'shilgan patologik anatomiya, patologik fiziologiya sifatida o'tilmaydi, balki umumiy patologiya fani sifatida o'tiladi. Bizning programma ham patologiya fani, ya'ni biz ham patofiziologiya, ham patoanatomiyani ikkita fanni birlashtirib umumiy fan qilib o'tamiz, lekin ko'proq bu yerda biz patofiziologiyaga ko'proq urg'u beramiz. Patofiziologiya ko'proq mexanizmga asoslangan darslar o'qib boramiz. Ya'ni bu deganim faqatgina patofiziologiya emas, patoanatomiyani o'sha mexanizmi o'zi patologiya fani mexanizmi ochib berish uchun kerak. Mikroskopik o'zgarishlar o'rganmasak, ko'proq makroskopikka e'tibor beramiz patologik anatomiyaga. Demak, bo'limlar qanday bo'limlardan tashkil topgan desak, nozologiya nimaligini bilsak kerak, kasallikni o'rganuvchi bo'lim bu nozologiya. Demak, patofiziologiya fanida demak har bitta o'sha fanni umumiy va xususiy qismi degan kabi umumiy qismida hozir biz o'rganib chiqamiz. Umumiy nozologiyada bunda kasallik haqida tushuncha nozologiyada olsak, etiologiya bu kasallikni demak sababini ko'rib chiqamiz va patogenezda kasallik rivojlanish mexanizmlarini ko'rib chiqamiz. Sanogenez esa umumiy bu kasallikni davolash prinsiplari va o'sha prinsipdan nimalarga ahamiyat berishimizni sanogenez o'rganar ekan. Demak, mana bu jadvalda ko'rishlaringiz mumkin. Etiologiyani o'sha aytib o'tilgan qo'llar yana ko'rib chiqamiz. O'sha etiologiyani o'rganishni o'zining usullari bor. Qanday tarixda, qanday usullar yordamida etiologiya usuli o'rganilganligi. Asosiy, demak, qisqacha mazmuni etiologiyani bu o'sha kasallikka sabab bo'luvchi faktorlarni o'rganish. Patogenez esa bu yana o'sha aytib o'tganimizdek mexanizmlarni o'rganish.
shu bilan bir qatorda pata anatomiya fani bu birinchi kurslar o'ylaydiki fiziologiya uni patologiyasi patologik fiziologiya lekin patologik anatomiya unday emas patologik anatomiya yo'q qisqacha qilib patan deb yursak bu anatomiya plus patologiya emas balki bu patogistologiya va morfologiya fanlari patomorfologiya shu sababli patologiya fanini o'rganishda nafaqat fiziologiyani balki patologik normal gistologiyani ham roli katta chunki patologik anatomiya bu patogistologiya fani bilan morfologiya fanini umumlashgan gistologiyani vaqtida o'qimasalariz o'sha patologiya o'qish vaqtida ham muammolar kelib chiqadi o'zimda ham shunday bo'lib turgan gistologiya fanini yaxshi o'qimaganligim sababli ayrim mavzularni o'qiyman tushunmovchiliklar yuzaga kelgan vaqtda gistologiyani ochib o'qishga majbur bo'lar edim shuning uchun sizlarga iltimosim va taklifim shu gistologiya normal gistologiya va normal fiziologiya fanlariga ham iloji bo'lsa o'sha leksiyalarga kelib diskasslarga ishtirok etishlaringizni so'rab qolar edim demak patologiyada yana shunaqa tushunchalar borki tanatogenez tanatogenez bu qanday yo'nalish tanatologiya demak bu o'liklar o'liklarda o'lish o'sha mexanizmini o'rganuvchi fan tanatogenezni aytib o'tdik demak patologiyada qolgan fanlarning ahamiyatini ko'rib chiqsak histologiya bilan fiziologiyani aytib o'tdik demak fanlarni guruhlarga bo'lsak patologiya fanini o'rganishda tabiiy fanlar bular demak kimiya fizika tabiiy fanlarimizni bilamiz bu fanlarga kimyo fizika mikrobiologiya fanlarini misol qilib aytishimiz mumkin fizikani ham ahamiyati juda katta ayniqsa fan mavzularga kelganda o'sha fizika qonunlari bilan birga tushunib o'tamiz normal tibbiy fundamental fanlar normal anatomiya normal fiziologiya yuqorida aytib o'tganimizdek normal histologiya demak biokimyo immunologiya genetika demak bu fanni o'rganishda mana shu poydevorimiz fundamentimiz bo'lishi kerak ekan ya'ni normal fundamental fanlar ham bizaga ancha asq qotadi va uchinchi yo'nalish bunga patologiya bilan yonma yon keluvchi klinik fanlarni misol qilishimiz mumkin masalan farmakologiya keyin boshqa o'sha klinik fanlar masalan terapiya pediatriya bu fanlar ham patologiya bilan chambarchas juda bog'liq fanlar hisoblanadi va patologiya fanini o'zlashtirishda mana shu fanlarning ahamiyati juda katta demak darslarimiz davomida dastlab birinchi semestrimiz umumiy patologiyaga to'xtalamiz keyin esa nasib bo'lsa birinchi semestr tugagandan keyin birinchi semestr programmasi tugagandan keyin xususiyga o'tamiz umumiyda nimani ko'rib o'tamiz yuqorida aytib o'tgan umumiy fiziologiya umumiy patogenez
ko'rib o'tganimizdan keyin tipik patologik jarayonlar tipik patologik jarayonlar hamda moddalar almashuv buzilish kasalliklarini ko'rib o'tamiz. Bu o'sha oqsil yog' almashuv buzilishida biz ateroskleroz mavzusini ko'rib o'tsak, uglevod almashuv buzilishida qandli diabet kasalligini nasib qilsa sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qandli diabet. Demak, tipik patologik jarayonlar o'zi ham anchagina katta mavzular hisoblanadi va bu xususiy patologik o'tishimizda bizaga anchagina fundament bo'la oladi. Bu qismdan o'tganimizdan keyin biz o'sha xususiy qismga o'tamiz. Xususiy qismda har bitta organ va sistemani patologiyasi bilan atayin shug'ullanamiz. Demak, kasallik o'rganishning patologiyada patologik fiziologiya deylik. Patologik fiziologiyada kasallik o'rganishni bir qancha metodlar bor. Ulardan biri demak, klinik metod hisoblanadi. Klinik metodni biz har kuni ko'ramiz desak ham bo'ladi. Klinik. Demak, birinchi metodlardan biri bu klinik metod. Bunga oddiygina misol qilib, laboratoriya diagnostikasini keltirishimiz mumkin. Laboratoriya diagnostikasini bilamiz. Laboratoriya instrumental diagnostikasini klinik metodga kiritishimiz mumkin ekan. Bunda demak, o'sha analizlarni olishimiz mumkin. Biokimyoviy analizlar, qon namunasi analizi, immunologik analizlarga asoslangan metod bu demak, klinik metod hisoblanadi va hozirda patologiya ahamiyati juda katta. Va shunga bog'liq ravishda patologiyaning o'zini mana shu klinik patologiya yo'nalishi ham ajratilgan. Keyingi metod bu anatomik anatomotopografiya. Anatomotopografik metod bu metodning asosida patoanatomiya fani yotadi. Demak, bunda o'sha har bitta organ sistemasini alohida-alohida o'rganish, masalan, yurak qon tomir sistemasi, gastrointestinal trakt, xuddi shunday shunga asoslangan metod hisoblanadi. Va keyingi metodimiz epidemiologik metod. Epidemiologik metod. Hamcha hozirda o'sha hamma epidemiya nima degani bilsa kerak. Epidemiologik metod nima deb o'ylaysizlar? Nimaga asoslangan va nimani o'rganadi? Epidemiologik. Nima deb o'ylaysiz? Kasallik tarqalishi. Xuddi shunday. Epidemiologik metod. Epidemiya so'zini bilamiz. Epidemiya nima anglatadi? Pandemiya bilan epidemiya nima farqi bor? Ma'lum bir chegaralangan hududda tarqalgan kasallikka epidemiya desa, butun dunyo bo'yicha qit'alar oralig'ida tarqaladigan bo'lsa, uni pandemiya deydilar. Ha, xuddi shunday. Epidemiya bo'lsa, o'sha ma'lum zonada. Chegaralangan zonada. Chegaralangan zonada. Ha, epidemiologik metod o'z nomi bilan aytib turibdi, demak, o'sha kasalliklarni tarqalishi, bu asosan infeksion kasalliklarni o'rganishda bizga kerak bo'lar ekan. Va o'sha kasallik tarixida e'tibor bergan bo'lsalar ham, kasallik tarixida ayniqsa infeksion infeksionni genes bergan kasalliklarda o'sha epidemiologik aloqada o'zini anamnezi bor. Va bir nechta punktlar bor. Oxirgi marta o'sha qachon parenteral dori vositalarini qabul qilgan yoki qachon chetda bo'lgan, tashqariga chiqib kelgan yoki qanday infeksion kasalliklar orttirgan. Bu demak, o'sha kasallik tariximizda ham aloqada epidemiologik anamnez bor. Demak, keyingi metodlardan biri bu hozirda rivojlangan metodlardan eksperimental metodda nimadan foydalansak bo'ladi? Eksperiment sifatida turli xil jonivorlardan, sichqonlardan, kalamushlardan foydalangan holatda o'sha yangi yaratilayotgan dori vositalaridan ularga qo'llashimiz mumkin. Yoki shu eksperiment modellashtirish eksperiment usulini eng ko'p qo'llanadigan usuli modellashtirish usuli bilan biz o'sha kasallikni hayvonlarda
modellashtirib, har xil tajribalar o'tkazishimiz mumkin ekan. Demak, kasalliklarning endi klassifikatsiyasi to'g'risida gaplashib o'tsak. Demak, etiologik sabablarga ko'ra etiologiya nima dedik? Sabab, причина. Etiologik sabablarga ko'ra kasalliklar bo'linadi: infeksion va noinfeksion. Infeksion bu demak o'sha viruslar, bakteriyalar orqali tarqalayotgan kasalliklar. Infeksionni ham bilamiz. Bundan tashqari orttirilgan va tug'ma etiologiyasiga bog'liq, bu demak orttirilgan va tug'ma kasalliklarga bo'linadigan. Naslestvenniy ili priobretenniy deymiz buni. Demak, keyingi klassifikatsiyamizda anatomik topografik. Buni boy yuqorida ham aytib o'tgandik, anatomik topografik. Bu demak, o'sha organ yoki sistemani joylashuviga qarab. Masalan, serista sosial sistema kasalliklari, yurak qon-tomir sistema kasalliklari yoki gastrointestinal trakt kasalliklari yoki nafas sistemasi kasalliklari xuddi shunga o'xshab. Demak, klassifikatsiyalar aytganimiz. Demak, keyingisi bu yosh va jinsga bog'liq ravishda. Yoshga bog'liq, masalan, bolalar kasalliklari, qarilar kasalligi alohida bo'lim bor. Gerontologiya degan bo'lim, ya'ni o'sha qarilarda kechuvchi jarayonlarni o'rganadi. Qarilar kasalliklari, ayollar kasalliklari. Demak, bu yoshga va jinsga bog'liq ekan. Keyingisi, demak, ekologik muhit, ekologik zona, bu masalan tropik davlatlar yoki severniy polusda uchrovchi kasalliklar bu joyga qarab ekan. Keyingisi shikastlanish darajasiga qarab kasalliklar bo'lishi mumkin. Molekulyar darajadagi o'zgarishlar bilan kechishi mumkin yoki xromosom. Buni o'sha 9-sinf biologiya kitobida ham o'sha molekulyar kasalliklar yoki 9-sinfda o'sha aytib o'tganimizdek xromosom kasalliklar keltirilgan edi, hammalaringiz bilsalaringiz kerak. Patogenetik, demak klassifikatsiyasiga ko'ra patogenetik. Patogenetik buni asosida tipik patologik jarayonlar yotadi. Tipik patologik jarayonlar. Tipichskiy patologichskiy protsessi. Ba'zimiz davomida gaplashib o'tamiz. Nima uchun tipik deyiladi? Patologik jarayon o'zi nima? Patologik reaksiya nima? Patologik holat nima? Bunga mavzuda gaplashib o'tamiz. Demak, patogenetik klassifikatsiyada tipik patologik jarayonlar asosida yotadi. Masalan, tipik patologik jarayonlarga misol qilib hammamizga ma'lum va mashhur yallig'lanishni aytishimiz mumkin. Yallig'lanish, o'sma, keyin periferik poralanish buzilishlari bular tipik patologik jarayonlarga kiradi. Yallig'lanish bilan kechuvchi kasalliklar oxirida it bo'ladi. It qo'shimchasi bor kasalliklar bular asosida demak tipik patologik jarayon yallig'lanishi yotadi. Masalan, enterit, kolit, gastrit, dermatit. Ya'ni bu kasalliklar asosida yallig'lanish yotibdi. Patogenetik mexanizmda patogenetik klassifikatsiyamiz bo'yicha yallig'lanish yotadi. Ayrim kasalliklarda o'sma genezida, o'sma genezi bilan o'sma bilan kechuvchi kasalliklar bor. Demak, o'sma bilan kechuvchi kasalliklarni ular akanchaniyasi, demak qo'shimchasi, olma qo'shimchasi bo'ladi. Sarkoma, gemangioma, shu olma qo'shimchasi orqali bir boshlanish mumkin. Bu o'sma. Asosida demak, qaysi tip patologik jarayon o'sma yotibdi. Yoki periferik qonlanishni buzilishi, yoki metabolizmni buzilishlari yotishi mumkin. Metabolik o'zgarishlar ham kiradi, demak. Metabolik kasalliklarga aytishimiz mumkin modda almashuv buzilishi, masalan, podagra kasalligi misol qilib keltirishimiz mumkin.
Qanaqa? Bunda turin almashuvi buzilishlar bilan kechadi. Yoki o'sha yog' almashuv buzilishlari, yoki oqsil almashuv buzilishi, uglevod almashuv buzilishi, uglevod almashuv buzilishi qandli diabet bilan kechadi. Demak, asosida patogenetik mexanizm yo'q ekan. Patogenetik klassifikatsiya bo'yicha tipik patologik jarayonlar. Keyin klinik kelishiga ko'ra kasalliklarni biz bo'lishimiz mumkin. O'tkir, o'tkir osti va surunkali kasalliklarga. Demak, o'tkir, o'tkir osti va surunkali. Ayrim kasalliklarda ko'rishlar mumkin. Malignosni formasi ham bo'ladi. Ya'ni chaqmoq tezligida deymizmi? Chaqmoq bo'yami? Malignosni. Ya'ni juda ham tez ketadi. O'tkirdan ham juda o'tkir. Bu masalan, gepatit B'ni malignosni formasida organizmda juda ham jadal gepatitlarda nekroz jarayoni kechib, bu 48 soat ichida ham o'limga sabab bo'ladi. Ya'ni juda ham tez rivojlanadi malignosni formasi. O'tkir formasi esa, o'tkir formasi ham biz bilamiz, surunkalidan farqli tomoni o'tkir kechishi intensivligi juda yuqori va tez kechishi bilan farqlanadi. Va o'tkir formasi surunkaliga nisbatan anchagina og'ir shaklda kechadi. Va o'tkir formasi ayrim kasalliklarda bilamiz, davolanmaganda surunkali formaga o'tadi yoki noto'g'ri davolanish. Noto'g'ri davolanishda yoki yaxshi o'sha o'zini asramaganda o'tkir formadan surunkali formaga aylanishi mumkin. O'tkir formasi nima deymiz, более злокачественный hisoblanadi. Хронический nisbatan bu ko'p kasalliklar, masalan, nafas yo'li kasalliklarida oddiygina bronxitni olsak, dastlab oddiy o'tkir bronxit rivojlansa, keyinchalik u xronический bronxitga o'tadi. Xronический obstruktiv bo'lmagan, keyinchalik obstruktiv bronxitga ham o'tishi mumkin. Lekin ayrim kasalliklar borki, teskari surunkalidan o'tkir holatga o'tishi mumkin. Qaysi kasallikda bo'lasizlar? Xuddi shunday. Demak, leykozlarda hozircha aytib o'tgan jarayonni teskarisi. Ularda o'tkir formasi leykozlarda более злокачественный bo'ladi. Ya'ni yomon sifat xarakteriga ega bo'ladi. Surunkalisi esa ularda naqorot более мягкий, доброкачественный kechadi. Leykozlarda surunkali formadan o'tkir formaga o'tishi bu juda bir yomon prognoz hisoblanadi. Qolgan holatlarda esa o'sha o'tkirdan surunkaliga o'tishi bu nima bilan bog'liq desak, organizmni reaktivligi bor. Masalan, qandaydir patogenga nisbatan organizm bilamiz, immun sistemasi mavjud va unga javob tariqasida hujayraviy yoki gumaral immunitet ishga tushadi. Agar bu normallik reaksiya bo'lsa, normallik reaksiya bilan organizm normal holatda javob beradi. Giperallergik bu demak organizmni javob reaksiyasi giper so'zi nima? Kuchaygan. Kuchaygan. Kuchli tarzda более высокий javob beradi. Masalan, ayrimlarda allergiyasi bor, chustvitelnosti juda yuqori deymiz. O'sha allergiyani ham nima deymiz? Gipersezuvchanlik reaksiyalari. Allergiya bilan immunitet asosi o'zi bir xil. Allergiya ham immunitet ham asosida nima deydi? Analogi prototipi allergiya prototipi ham immunitet, lekin farqli tomoni immunitet faqatgina himoya vazifasini bajarsa, allergiya esa himoyadan o'tib ketgan holatda shikastlanishga ham sabab bo'ladi. Demak, giper juda tez, juda yuqori sezuvchanlikka ega bo'lgan holatda mana bu kasallikni malignosni formasi bilan kechadi.
organizmni demak faqatgina tashqaridan tushayotgan mikroorganizm emas, balki organizmni makroorganizmni demak sezuvchanligi holatiga ham bog'liq ekan. Hipoergik bu normaga nisbatan demak javob berishi anchagina sekin va kasalliklar o'zini xususiyati namoyish qilishi uchun spesifik funksiyalar, spesifik simptomlari anchagina keyinroq rivojlanadi. Bunga subklinik formasi, kasallik uzoq vaqtli latent forma bilan davom etishi mumkin yoki subklinik formasi bilan namoyon bo'ladi. O'sha diagnoz qo'yishda ham anchagina qiyinlikka sabab bo'ladi. Keyin A reaktivlik. Demak, organizmning javob reaksiyasi patogenga nisbatan juda pasayib ketgan. Lekin patogen tushdi, patogen o'z ishini qilaveradi. Va bu sekin-sekin kasallik surunkali formaga ham o'tishi mumkin. Keyin ikkinchiga ko'ra gaplashadigan o'tkir, butsurovchi surunkali. Ayrim kasalliklar bor, shunday kasalliklar, Dewey sindromi barchalariga ancha tushunarsiz kerak. Dewey disseminированный внутри сосудистой свертывание крови. O'zbekchasiga unchalik chiroyli tarjimasi yo'q. Demak, bunda ikki xil jarayon ketadi. Bir tomondan gemorragiya, ikkinchi tomondan tromboz. Shu sababli trombogemorragik sindrom ham deymiz. Bu kasallikni ham xuddi shunga o'xshab malignostik, ostrik, podostrik, xronistik turlari bor. Xronistik turi bunda kasal o'zini juda ham yaxshi sezadi. Ya'ni o'tkir va o'tkir osti o'tkir va o'tkir ostidagi simptomlar namoyon bo'lmaydi, o'zini yaxshi sezadi. Faqatgina klinikada biz ko'rishimiz mumkin, laboratoriya analizlaridagina ko'rishimiz mumkin. Bemorda Dewey sindrom borligini. Bunda Dezimer, hali yana bu mavzularga ham kelamiz. Nasib bo'lsa, 3-ta mavzulardan keyin o'shanda to'liq gaplashib o'tamiz. Patogenez. Dezimer soni Dezimer bu parchalanish. Organizmda tromboz kechayapti va o'sha tromboz fibrinolizga uchrab parchalanish mahsuloti hisoblanadi. Fibrinoliz jarayonining oxirgi mahsulotlaridan biri Dezimer hisoblanadi. Ya'ni organizmda tromboz bor. Va u o'sha tromb parchalanayotganidan dalolat va ozgina miqdorda tromatsitlar miqdori pasayganini ko'rishimiz mumkin. Lekin boshqa analizlar HTV yoki protrombinovое время, protrombinovое indekslar normal holatda bo'ladi. Faqat D-dimer o'zgargan bo'lishi mumkin. Keyingi turi struktur va funksional buzilishlarga ko'ra demak bo'linadigan funksional kasalliklar bo'lishi mumkin yoki organik. Bunga misol qilib yurak to'qsonlarini aytishimiz mumkin. Paroklani bilsalaringiz funksional paroklar bor, organik paroklar bor. Parok deganda o'zi nima tushunamiz? Parok nedostatchnis bo'lishi mumkin. Nedostatchnis klapani, ya'ni klapan yetishmovchiligi va stenoz. Bu teshikda porach. Mana shu ikkala, demak, stenoz ham yetishmovchiligi ham ikkalasi ham nuqsonga kirayotgan parok. Paroklari funksional bor, organik paroklar bor. Organik paroklarda demak bu klapanda o'zgarish ketadi. Klapanlardan nedostatchnis bo'lishi mumkin yoki teshiklar porash hisobidan stenoz bo'lishi mumkin. Funksionalda nima o'zgarish bo'ladi? Funksionalda klapan osti strukturalari
yurak anatomiyasidan bilamiz. Yurakning skeletini hosil qiladi. Faqatgina klapanlar emas, balki fibroz tuzilmalari bor. Fibroz kalsiy. Fibroz kalsiy. Bunga birikkan holatda bo'ladi. Muskullar va bu o'sha asosiy skelet hisoblanadi. Undan tashqari o'sha klapanlarni bilamiz, dvustvorchatli klapan, trostvorchatli klapanlar bor. Ular nimaga birikkan holatda bo'ladi? Muskullarga birikkan holatda. Qaysi muskul? Papillaris. Papillaris muskullar, musculus papillaris. Musculus papillaris nimaga birikkan bo'ladi? Xorda tendini orqali xorda niklar, ipchalar. Xorda tendini orqali masalan mana yurakni chizsak, rasmni qobiliyati unchalik yaxshi emas. Xo'p, shunchaki og'zaki tushuntiramiz. Demak, xorda tendini orqali dastlab, demak, musculus papillaris bir kelgan, xorda tendini orqali tortilib turadi va bular trabekulalarga, mesistey trabekul. O'zbekchasi nima bo'ladi? Qavat shuna. Go'shtli trabekulalarga birikkan holatda bo'ladi. Bular klapan osti strukturalar hisoblanadi. Va funksionalda o'zgarishlar aynan yoki fibroz kalsiyda bo'lishi mumkin, fibroz kalsiy kengaygan bo'lishi mumkin, musculus papillarisda bo'lishi mumkin. Demak, so'riq sumon muskulda qandaydir o'zgarish, tonusini pasayishi, tonusini oshishi yoki razriv bo'lishi mumkin, yorilgan bo'lishi mumkin. O'sha hisobdan, demak, bizda funksional paroq kelib chiqadi yoki qorda tendini iplari bir kalta, bir uzun holatda bo'lishi mumkin. Bu funksional o'zgarishlarga olib keladi. Organik o'zgarish o'z nomi bilan aytib turibdi. O'sha klapanda klapan o'zida o'zgarish kechadi. Yoki klapan yetishmovchiligi yoki klapan stenoz bilan kechar ekan. Yoki boshqa funksional kasalliklar olsak, bu kasalliklarda buni kasallik ko'rinishidan qarab turib organik o'zgarish ko'rmaysiz. Bu o'zgarish faqatgina funksional bo'lishi mumkin. Lekin faqatgina 100% funksional bo'ladigan kasalliklar yo'q. Unda kechishi mumkin, organik o'zgarishlar kechishi mumkin, ichkarida organ darajasida bo'lishi mumkin. Bu molekulyar darajada bo'lishi mumkin. Yoki undan ham kichikroq darajada o'zgarishlar bo'lishi mumkin. 100% funksional kasallik mavjud emas. Bu shunchaki bir klassifikatsiya, qiyosiy, nima deydi, nisbiy, относительный klassifikatsiya. Qaysi bir jarayonni ustunligiga qarab? Qaysi bir jarayonni ustunligiga qarab shunday bo'lamiz. Klassifikatsiyalar har doim nima deydi? Nisbiy. Klassifikatsiyaga yopishib olmaydi. Ayrim har xil olimlar o'ziga yoqqan ravishda o'zining klassifikatsiyasini tuzgan. Lekin bizda ham o'shalarga tayangan holatda, masalan, o'sha diagnostik klassifikatsiyalar bor. O'shalarga tayangan holatda kasallikka diagnoz qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ular ko'p qismi o'sha bosh tomondan, Всемирная организация здравоохранения tomonidan tasdiqlangan. Hozirda o'sha klassifikatsiyalardan foydalanamiz. Bu diagnoz kerak. Demak, kasallik davolanish turiga ko'ra terapevtik davo qilishimiz mumkin, ya'ni medikamentoz davo va xirurgik. Mana yuqorida aytib o'tgan farqlarimizda bunda o'sha boshlang'ich kompensatsiya bosqichida biz terapevtik davo qilishimiz mumkin va o'sha dekompensatsiya bosqichida kelganda noiloj organik agar yechimovchilik bo'lsa, u xirurgik protez qilishimiz mumkin. Ya'ni o'sha klapan yechimovchiligida klapanni olib tashlab, uni o'rniga boshqa klassikani qo'yishimiz mumkin. Bu protezirovani shu usul yordamida, demak, davolashimiz mumkin ekan xirurgik metod orqali. Satsial. Satsial. Demak,
tashqi muhit, har xil kasalliklar, sotsial nerv kasalliklari, sog'lib ketishimiz mumkin yoki psixik kasalliklar ham bu ham demak yuqorida klassifikatsiyamizga kiradi. Aytib o'tish esimdan ketaribdi. Endi patologik reaksiya. Patologik jarayon. Va patologik holatlarga gaplashib o'tamiz. Bundan oldin reaksiya so'zi nima o'zi? Normal reaksiya deganda nima tushunamiz? Reaksiya. Biror bir ta'sirga javob. Qanaqadir javob. Normal reaksiya. Patologik reaksiya esa organizmni tashqi yoki ichki muhit qanaqadir stimulga ta'sirga nisbatan noadekvat reaksiyasi. Masalan, oddiygina zrachokni olsak, u yorug'likda qanday o'zgaradi? To'rayadi. Kechasi? Kengayadi. Mushkulada ham ko'rishimiz mumkin. Kechasi ko'zlarim bunday katta-katta bo'lib yonib-yonib turadi, kunduz kuni juda bir ingichkalashib ketgan. Endi patologik reaksiya deganda nima bo'ladi? Xuddi shu jarayonni teskarisi bo'ladi. Yorug'likda zrachok nima bo'ladi? Agar patologik reaksiya bo'lsa, kengayadi. Kengayadi yoki o'zgarmasligi mumkin. Yana misol qilib, patologik reflekslarni kiritishimiz mumkin. Patologik reflekslar ham, demak, patologik reaksiyaga misol bo'ladi. Bunda demak, zrachokni misol qilishimiz mumkin. Patologik reflekslarni misol qilishimiz mumkin. Va allergiyani misol qilishimiz mumkin. Allergiyani boya yuqorida ham aytib o'tdik. Buni negizida nima yotadi? Immun reaksiyalar yotadi. Allergiyaga nisbatan organizmimiz immun reaksiya orqali javob beradi. Va bu o'sha allergenni faqatgina allergenni yo'qotishga emas, balki organizm o'zini ham shikastlash bilan olib keladi. Shuning uchun allergiya bu allergik reaksiyalarga misol bo'ladi. Allergiyamiz ya'ni nima derdik? Gipersezuvchanlik reaksiyalari. Patologik jarayon. Patologik jarayon endi reaksiyalar to'planmasi. Va bunda patogen ta'sirida yuzaga keladi. Patogen agent ta'sirida patologik reaksiyalar yuzaga keladi. Bu normal holatda edi. Normal holatda ham bo'lishi mumkin edi. Bu esa patologik jarayon. Patologik ta'sirlar natijasida organizmning shikastlanishi. Demak, patogen ta'sirida bu yerda shikastlanish ketadi. Va himoya kompensator mexanizmi. Demak, patogen ta'sirida bu yerda ikkita bir-biriga bog'liq chambarchas jarayon. Bir tomondan shikastlanish, bir tomondan organizmni himoya moslashuv yoki himoya kompensator reaksiyasi ketadi. Kechayap ekan. Bu patologik jarayonlarga. Yana shunday tushuncha bor. Tipik patologik jarayon. Tipik so'zi nima anglatadi? Nima deb aytasiz? Tipik. Barchasi uchun xos degan. Barchasi uchun xos. Tipik patologik jarayonlarga bo'yam misol qilib aytdik. Bunga yallig'lanish, o'sma, ateroperitoneal, tenosperitoneal, stas, tromboz, emboliya, o'sma, metabolik o'zgarishlarni kiritishimiz mumkin. Tipik deyilishiga sababi, demak, etiologik faktoridan qat'iy nazar lokalizatsiyasidan qat'iy nazar ularni mexanizmi, ya'ni ularni borish patogenezi bir xil qonuniyatga asoslangan. Shu sababli
tipik patologik jarayon deymiz. Kelib chiqish etiologik omildan qat'iy nazar, lokalizatsiyasidan qat'iy nazar, mexanizmi, patogenezi bir xil qonuniyatga nima deydi? Bog'liq, asoslangan. Masalan, yallig'lanish. Yallig'lanish keltirib chiqarish mumkin etiologik faktorlarni qo'shib sanasak, infeksion, noinfeksion, fizik-kimyoviy, biologik, sotsial juda ko'p etiologik faktorlarni keltirib sanashimiz mumkin. Lokalizatsiyasi. Bu bo'lishi mumkin yallig'lanish jarayoni bo'lishi mumkin oddiygina terida. Yallig'lanish jarayoni bo'lishi mumkin qaysidir organda, ichki organlarimizdan birida. Demak, kelib chiqishdan qat'iy nazar, yallig'lanish o'zi, hozir yallig'lanish mavzusiga ham to'xtalamiz. Ular uchun, barchasi uchun umumiy bir xil qonuniyat asosida kechadi. Xuddi shunday o'sha opqil ham qayerda opqil bo'lishidan qat'iy nazar, uxoq bo'lsin, ko'krak bezi bo'lsin, uxoq bo'lsin, miyada bo'lsin, o'sha o'smani rivojlanishi mana shu tipik patologik jarayon deyilganligi sababi bitta qonuniyatga bo'ysunganligidan ekan. Endi patologik holat ham mavjud. Patologik holat nima? Patologik holat va kasallik ham mavjud. Kasallik deb o'ylaylik. Bayizim. Siz kuratsiyaga chiqdingiz, atelyenaga va bemorni raspros qilyapsiz, so'rab surishtiryapsiz, jalbalarni so'rayapsiz va o'shanda siz uni holatini ko'rasiz. Patologik holatini. O'sha vaqt oldingizga yoki bemor kelganda u o'z jalbalarini aytayotganda siz bemorni patologik holatini ko'rasiz. Agar siz bemorni dinamikada uzoq vaqt davomida o'rgansangiz, kunlar davomida siz patologik jarayonni ko'rishingiz mumkin. Yana misol qilib patologik holat aytishimiz mumkin. Patologik holat bu qaysidir kasallikdan keyin o'sha kasallikni asoratini aytishimiz mumkin. Patologik holatda qaysidir kasallikni asorati. Masalan, sakrin diabet. Sakrin diabetni asoratlari, masalan, mikrangiopatiya yoki makrangiopatiyalar bo'lishi mumkin. Mikro, makrogiopatiya. Mikrangiopatiyadan diabetitskaya stopa. Nima deydi o'zbekchasiga? Diabetik oyoq. Makrofagiya. Yaqinda o'tdik-ku. Ha, makrofagiya o'zi. Diabetik tovonmi? Oyoqmi? Oyoq. Ha, mikroga neyropatiya. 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 Retinopatiya. Retinopatiya, neyropatiya, nefropatiya. Xo'p, diabetik oyoq. Bunda gangrena jarayoni kechganligi sababli ular nima qilinadi oyoq keyin? Amputatsiya qilishga majbur bo'lamiz. Buni patologik holat deyishimiz mumkin. Yoki tishni misol qilib keltirishimiz mumkin. Tishingizni davoladiz. Lekin u davola bo'lmaydigan darajada tayida yiringlab ketgandan keyin tishni olib tashlashga majbur bo'lasiz. Bu ham o'sha tishdagi kasallikdan keyin sizni holatingiz tishsiz qolgan holatingiz. Yoki o'sha bemor aytdik, bemor og'ziga bemor keldi, uni davlinasini o'lchadingiz, davlinasi yuqori 180 ga masalan 120. Bu o'sha bemorni patologik holati, o'sha vaqtdagi patologik holati. Ya'ni siz savol-javob qilib turgan, siz ko'rib turgan holati patologik holatga hisob bo'lishi mumkin yoki qaysidir kasallikni asoslangan sifatida bo'lishi mumkin. Masalan, gepatit olsak, gepatit A'na emas qolgan turlari. Masalan, B'ni olaylik, C'ni olaylik. Ular surunkali kechadi. A turi faqatgina o'tkir. Ular surunkali formasi bor, A turi surunkalisi mavjud emas. Bular aslajina sifatida davolanmasa, o'tib nimaga olib keladi? Sirroz olib keladi. O'zim shunday bemorni ko'rdim. 54-yil bo'yicha gepatit B bilan 85-yil kasal bo'lganman dedilar. 85.
Hozirda sirroz. Qachon aniqlandi desam, 2016 yilga kelib deydi. 2016 yilga kelib, oradan shuncha muddat o'tgan, 85-yil kasal bo'lgan, davolangan. To'liq davolandimi, keyin yana vaqti-vaqti bilan bular davolanib turish kerakda. Chunki organizmda virus qoladi. Bemorda gepatit B edi. 85-yil kasal bo'lgan, davolangan. 86-yil keyin so'rab ko'rdim, balki tug'ruq jarayoni bilan bog'liqda ko'pincha gepatitlar bu yatragan qon orqali yuqadi va metersalar ayb tufayli bo'ladi. Balki tug'ruq jarayoniga bo'lgandir deb so'rasam, yo'q, tuzalib chiqqandan keyin, birdan keyin eng oxirgi farzandim 86-yil edilar. 2016-yilga kelib o'sha bemorda keyingi aslajeniyasi sirroz bilan namoyon bo'lyapti. Sirrozni aslajeniyasi sifatida bemorda hozir asid bor. Asid barchamiz bilamiz, qon boshlig'ida suyuqlik yig'ilishi. Yana aslajeniya sifatida portal gipertenziya. Portal gipertenziya sabab bo'lyapti, demak, asidga. Mas kasallikni aslajeniyasini patologik holatga kiritishimiz mumkin. Kasallik bilan patologik jarayonning nima farqi bor desak, kasallik bu organizm darajasida bo'ladi. Organizm darajasida bo'lsa, bu kasallik. Patologik jarayon organizm darajasidan pastroq. Bu molekulyar to'qima, organ, organizm, sistema darajasida bo'lsa, patologik jarayon ko'rishimiz mumkin. Bu organizm darajasida bu nazalay birlik kasallik bilan namoyon bo'ladi. Demak, yana bir takrorlab bo'lamiz. Patologik reaksiya normal stimulga nisbatan organizmni noadekvat javob reaksiyasi. Bunga aytib o'tdik, patologik refleksiya kiritishimiz mumkin yoki zarachokni aytib o'tdik, nur ta'sirida o'zgarishini va allergik reaksiyalar, gipersezuvchanlik reaksiyalar. Bular patologik reaksiyaga misol bo'ladi. Patologik jarayonni aytib o'tdik, bunda patogen tufayli, ya'ni qandaydir shikastlovchi ta'sir tufayli organizmda shikastlanish, alteratsiya va bir tomondan himoya kompensator mexanizmi kechadi. Ya'ni patologik jarayonlarning negizida ham shikastlanish, ham himoya. Tipik patologik jarayonlar ham o'sha patologik jarayonlar ichiga kirayotgan, bular o'zini qonuniyatlari borgan. Kelib chiqish ichidagi faktordan qat'iy nazar, lokalizatsiyasidan qat'iy nazar, bir xil qonuniyatga asoslansa, ularni tipik patologik jarayonlar deb aytadi. Shu sababli o'sha yallig'lanishmi, tarif bergan vaqtimiz sizlar yallig'lanishga aytamiz. Faqatgina shikastlovchi ta'siri emas, balki himoya mexanizmi ham hisoblanadi. Xuddi shunday lixoratka ham. Lixoratka bo'lmaganda, isitma bo'lmaganda organizmimizda o'sha piragen tushganmi, tushmaganmi biz bilmasdik. Va o'shanga nisbatan organizmimiz piragenga nisbatan bir tomondan uni yo'q qilish uchun isitmani ko'taryapti. Ya'ni javob reaksiyasi bilan qaytaryapti. Patologik holatni ham aytib o'tdik. Bu bemorni statik ravishda ko'rganimizda patologik holatga demak duch kelayotganimiz, dinamikada o'rganganimizga patologik jarayon deb. Keyin asoratlari o'sha kasallikdan qandaydir kasallikning asoratini misollar bilan aytib o'tdik. Bu demak patologik holatga misol bo'lar ekan. Kasallik bilan aytib o'tdik, patologik jarayon farqini kasallikda qaysi darajada bo'lar ekan? Organizm patologik jarayonda organizmgacha bo'lgan sistemaga, sistemani ham kiritishimiz mumkin ekan. Patologik jarayonlarni o'zga xosligi berilgan ekan. Tablitsada. Любой патологический jarayon patologik jarayon
negizida normal jarayonlar yotadi. Har qanday har qanday patologik jarayon negizida normal jarayonlar yotadi. Ya'ni patologik jarayon o'z-o'zidan yangi, o'zidan o'zi yangilik bo'lib hosil bo'lib qolmaydi. Organizmda uni normal holati mavjud, ya'ni uni prototipi yoki analogi. Analog ma'nosini bilamiz-a? Qarasiga bo'lsangiz, qanaqadir termini to'g'ri yozib beradi. Genoana aptekaga bo'lasan deydi. Qo'y aptekalarga qidirasizlar, o'sha to'g'ri yo'q. Boshqa aptekaga kirsalaringiz, u qimmat deydi. Xuddi shunga o'xshagan boshqasi bor deydi. Boshqa dori deganda u analogga nazar tutadi. Ya'ni dorining tarkibi bir xil, faqat nomlanishi har xil, chunki har xil firmalar ishlab chiqaradi, nomlanishi. Shu sababli o'sha dori yozib berganda o'zi vrachlar xalqaro patentlashgan nomni yozib berish kerak. Bemor kelib xohlaganini olish mumkin. Yoki O'zbekistonda ishlab chiqarilgan dori bo'lsa, u arzon bo'ladi. Rossiyaniki bo'lsa qimmatroq, masalan, Hindistonniki. Ya'ni analog. Normal holatda, demak, analog bo'lgan har qanday patologik jarayon bu o'zimizda organizm tutib bo'lgan analogida olgan holatda rivojlanar ekan patologik jarayon. Bunga misol qilib, masalan, sizni aytishimiz mumkin. Bemastasiz. Qon tomirsi shikastlandi. Nima bo'ladi? Bemastas aktivlashadimi? Birlamchi, ikkilamchi bemastas bor. Buni holi fiziologiyadan travmatsit va bemastas mavzusida gaplashamiz. Ya'ni, o'sha qon tomir shikastlangandan keyin qon kechini oldin olish maqsadida bemastas aktivlashib, qon kechini oldin oladi. Xuddi shuni prototipi sifatida bemastas asosida bizda rivojlanadi tromboz. Ya'ni mana shu sistema bir xil kechadi. O'sha DVS mavzusidan oldin ham dastlab biz normal bemastas o'rganib chiqamiz. Normal o'sha koagulyatsion sistemani o'rganib chiqamiz. Keyin patologiyaga o'tamiz. Patologik holatga trombozni aytib o'tdik, masalan, tromb bo'lishi mumkin. Har qanday arteriyada bo'lishi mumkin yoki venada bo'lishi mumkin. Masalan, koronar arteriyalarda koronar arteriyalar trombozi nimaga sabab bo'ladi? Infarkt. Miokard infarktiga. Boshqa, demak, sistemada bo'lsa, boshqa arteriyada bo'lsa, masalan, mayda qochqa arteriya bo'lsa, qochqa infarkti. Boshqa arteriya bo'lsa, bosh og'rig'i infarktiga sabab bo'lishi mumkin. Demak, buni asosida prototipi normal holat yotar ekan. Normal holat o'z-o'zidan yangilik bo'lib kelmagan. Yoki ikkinchi misol qilib, proliferatsiyani aytishimiz mumkin. Proliferatsiya nima degani? Proliferatsiya ko'payish, mana yallig'lanishni ham nasib bo'lsa, yallig'lanish mavzusida ko'rib o'tamiz. Alteratsiya, oksidatsiya, proliferatsiya degan bosqichlari bor. Surunkali yallig'lanishda ko'proq proliferativ o'zgarishlar bilan kechadi. Surunkali yallig'lanish. Yallig'lanishda yallig'lanishni o'tamiz. Proliferatsiya bu ko'payish degan ma'noni anglatadi. Ko'payish. Ya'ni organizmni regeneratsiyasini bir turi proliferatsiya bilan namoyon bo'ladi. Endi bu normal fiziologik jarayon bo'lishi mumkin yoki patologik jarayon bo'lishi mumkin. Aytib o'tganimizdek, surunkali yallig'lanishda unda proliferativ ustunlik bilan kechadi va proliferativ ustunlik bilan kechadi. Yana qanday holatlarda proliferatsiya kuchayishi mumkin? Opuxlov protsess deganda opuxlovda nima bo'ladi? To'xtovsiz kontrol qilib bo'lmaydigan hujayralar ko'payishi. Buni negizida ham proliferatsiya yotar ekan. Normal holatda ham proliferatsiya bo'ladi, faqatgina shikastlanish
deymiz. Organlarning tiklanishida, shikastlangandan keyin yoki tiklanish jarayonida proliferatsiya bilan ketishi mumkin. Uni demak patologik jarayonda opuklda ko'rishimiz mumkin yoki surunkali yallig'lanishda proliferativ o'zgarishlar tufayli ketishi mumkin ekan. Bu demak patologik jarayonlarni birinchi qonuniyati har qanday demak patologik jarayon negizida uni normal analogi yotar ekan. Demak, organning ikkinchi demak belgisi ikkinchi prinsipimiz organizmda kechuvchi barcha reaksiyalar maqsadli o'zini maqsadi bor. Cel направленный. Masalan, qon kechish jarayonida ostri o'tkir qon yo'qotish bo'lyapti va bunga birinchi navbatda qonga eng zarur bo'lgan organlarga qon ketadi. Bu nima deymiz? Sentralizatsiya kravotoka. Sentrga, bosh miyaga, yurakka, periferiyaga nisbatan bu organlarga qon ko'proq boradi. Natijaga periferiyaga kamroq bo'ladi. Endi organizmimizda mana bu normal holatda qanday bo'lgan o'zgarishlar bo'ladi? Buni normal prototipida normal holatda periferiyaga kam borgandan keyin periferiyaga masalan pochkaga kam boribdi. Pochka ham eng muhim eng chustvitelni organlardan biri. Agar pochka perfuziyasi miyanikidan ham, yuraknikidan ham sezilarli darajada katta. Ya'ni pochkani o'sha gram millilitrga olsak, qon bilan taqsimlanishini o'zini gramdan kelib chiqib, o'sha millilitrda qon bilan taqsimlanishini buni perfuziya deymiz. Anchagina yuqori. O'sha pochkani kanalizatsiyalarda ishemiyaga kelishi mumkin. Yoki желудочно-кишечный трактда gastrointestinal trakt epiteliylari ularda ishemiya uchrashi mumkin. Ya'ni fiziologik reaksiyani bu yerda pobochniy effekt sifatida periferiyada mana shunday o'zgarishlar bo'lishi mumkin. O'tkir qon ketishi ketyapti. Muhim organlarni saqlab qolish uchun miyaga yuboryapmiz. Sentralizatsiya bo'lyapti. Periferiyaga nisbatan kam boryapti. Demak, periferiyada normal fiziologik reaksiyani normal fiziologik reaksiya nima bilan namoyon bo'libdi demak, pobochniy effektlari mana bular bilan namoyon bo'libdi. Bu demak, birinchi misol. Keyingi misol qilib, allergiyalarni keltirishimiz mumkin ekan. Demak, allergik reaksiyalarda birinchi tip bo'lsak, birinchi tip allergik reaksiyasida allergen bu svobodniy bo'ladi. Svobodniy erkin. Чужородный bo'ladi. Erkin, ya'ni mana emas. Tashqaridan tushgan egzogen. I чужородный bo'ladi. O'zimizniki emas. Чужородный. Чужой. Men chujoy deyman chunki antigenlarni substansiyasi ham bor, autoantigenlar. Bu esa tashqaridan tushgan erkin antigen. Birinchi tip allergik reaksiyasida o'sha antigenni yo'qotishga nisbatan organizmning fiziologik reaksiyasi ishga tushadi. Allergiyani aytib o'tdik. Asosida immun reaksiyalar yotibdi. Va prinsip allergik reaksiyasida bilamiz. Eng ko'p mast cells, semiz hujayralar va yana qondagi semiz hujayralarni shakli nima bo'ladi? Bazofillar va semiz hujayralar. Mast cells nomlari ko'p ularni tuchli klietka deymiz. O'shalarni, demak, degranulyatsiyasi bilan kechib, yog'lanish mediatorlari ajraladi. Istam ajraladi.
keyin qon tomirlari qo'zuvchanligini oshiradi, davleniyani tushiradi, shishga sabab bo'ladi, proflaks spazmga olib keladi. Ya'ni immun reaktivga keladi. Prototipini aytib o'tdik, analogi immun sistema bunda ham ishtirok etadi. Immun sistema immun reaksiya, ya'ni normal fiziologik reaksiya pobochniy effekt bilan namoyon bo'ladi. Pobochniy effekti o'sha yallig'lanish mediatorlari. Yallig'lanish deyishimiz mumkin yoki allergiya mediatorlari deyishimiz mumkin, allergiya jarayoni bo'lganligi sababli histaminlar, qaysi prinsipda histamin. Bu demak fiziologik pobochniy effekt. Patologik jarayon allergiya bilan namoyon bo'ladi. Demak, tushunar bilan har bitta barcha reaksiyalar maqsadli selenopravlenli bo'ladi. Organizmda kechuvchi barcha reaksiyalar selenopravlenli bo'ladi. Uni fiziologik o'zini mana reaksiyasi kechyapti, lekin pobochniy effekt bilan kechyapti va patologik bilan kechyapti mana. Fiziologikka asoslangan patologik bilan kechyapti. Har qanday demak reaksiyalar o'zini maqsadli selenopravlenli yo'li bor ekan. Demak, uchinchi prinsipimiz единство структур и demak, organizmda kechuvchi, demak, aytganimizdek, struktur o'zgarishlar, funksional o'zgarishlar bilan bir-biri bilan bog'liq ravishda rivojlanar ekan. Masalan, infarkt tarzida aytib o'tdik, bunda nekroz o'chog'i yuzaga keladi va bu funksional jihatdan nimaga olib keladi? O'tkir yurak qon tomirlari yetishmovchilikka. Infarkt struktura o'zgarish bo'lib, qonsizlanish bo'lib, arterial qon kamligi, dastlab ishemiya, keyin nekrotik o'choq va bu funksional jihatdan o'tkir yurak qon tomirlari yetishmovchilik bo'lib turibdi. Xuddi shuning uchun paraplada ham kichkina va katta qonlanish sistemasida dekompensatsiya bosqichlarida katta va kichkina qonlanish sistemasida dimlanish bilan namoyon bo'ladi. Yoki fiziologik reaksiyani olsak, masalan, sportsmenlarda yoki jismoniy mehnat bilan shug'ullanayotgan insonlarda uzoq vaqtli va uzoq vaqtli o'sha mehnatdan keyin, jismoniy mehnatdan keyin ularda muskullarning gipertrofiyasini ko'rishimiz mumkin. Bu ham demak o'sha funksiyani, ya'ni gipertrofiyasiga olib keladi. Ya'ni muskul bu yerda gipertrofiyaga uchrayapti. Bu yerda son o'zgarmayapti, balki muskul hajmida kattalashishi, oshishi kuzatilar ekan. Demak, keyingi prinsip bu, demak, 4-chi prinsip universallik. Mana shu prinsiplarni 3-tasini aytib o'tdik, qayta-qayta. Demak, universallik degani normal analog katalogi. Katalogiya normal analogi. Hech qanday o'zgarish o'z-o'zidan yuzaga kelmaydi.
patologiyadan osmondan tushmaydi. Bu normani, demak, analog hisoblanishi. Boshdan beri qayta-qayta aytamiz, ya'ni universallik xos ekan. Va pastda slaydda aytib o'tilgan yana o'sha tipik patologik jarayonlar. Takrorlab o'tamiz, tipik patologik jarayonlarga nima qaratgan? Allergiyan. Ayrim kasalliklarda, masalan, bronxial astmada yoki krapivnitsada yoki achetkinikida rivojlanadi, lekin bu patologik reaksiya. Xo'p, lekin bunga o'xshash ta'mi ham bor. Yana nimalar kiradi? Metabolik o'zgarishlar. Ular demak, tipik patologik jarayonlarga ham sabab bo'lar ekan. Bundan oldin aytib o'tdik, yutqir va surunkali ketishini yana farqli tomoni faqatgina o'sha tezligida emas. Buni aytdik, juda tez va intensivligi juda yuqori. A buni nisbatan sekinroq, bunga nisbatan sekinroq. Va intensivligi intensivlik deganda jadalligida juda jadal kechadi. Klinikasidan juda tez samara beradi. Bundan tashqari bilamiz organlar histologiyadan parenkimatoz organlar bor, stromal organlar bor, ayrim organlarda ham stromas bor, ham parenkimas bor. Parenkimatoz organlarga nimalarni hisob qilsak bo'ladi? Jigar, o'zgar, miyalar, selezenka. Demak, ularni bir-biriga o'xshagan struktur funksional birliklardan iborat va o'shalar klassik struktur funksional birliklarga bo'ladi. Masalan, jigarda misol qilib, o'sha keton tishining bo'ladi. Bo'lakcha olamiz, bo'lakcha o'zi gepatitlardan iborat. Demak, tuzilish jihatidan, funksiya va tuzilish jihatidan birlik hisoblanib, bir xil funksiyalarni ado etadi. Surunkali reaksiyalarda, o'sha surunkali jarayonlarda organlarni parenkimasi kichiklashadi. Atrofiyaga uchraydi. Va bunda stromasi o'sadi. Gepatitlar aytib o'tdik. Sirroz bilan kechadi dedik. Gepatit bo'lgandan keyin uni asvajina sifatida, masalan, gepatit B'ni sirroz yuzaga kelishi mumkin. Asvajina nima edi? Asorat sifatida sirroz rivojlanishi mumkin. Jigar parenkimatoz organ. Regenerator funksiyasiga ega. Sirroz degani faqatgina bu jigarga xos kasallik emas. Sirroz bu prektorunchi to'qimani haddan ziyod o'sib ketish bilan bog'liq. Ya'ni sayzining kelgan prektorunchi to'qima. Prektorunchi to'qima bu stroma. Parenkimasida atrofiya kichiklashish, gepatitlarni bilamiz. Jigar kattalashgan bo'ladi.
sirozga kelganda naborot jigar kichiklashib mana bashilistik bo'lib hajmlashadi. Kichiklashadi. Buni stromasi bo'ladi. Ya'ni bu yerda nima deymiz? Biz siroz jarayoni kechyapti. Skleroz deymiz yo'qmi? Skleroz degani o'sha biriktiruvchi to'qimani o'sish hisobidan stromasi qalinlashib, stromasi o'sib ketadi. Uni struktur funksional birligi degan parenkimasi atrofiyaga uchraydi. Buni yana keyingi mavzularda, shu tekshiriy mavzularimizda chastin qismiga o'tganimizda to'liq tushunib olamiz sirozni yoki mana shu jarayonlarni. Hozir yo'l tushunarlimi? Surunkalikda, demak, parenkimatos organlarini parenkimasi kichrayib, atrofiyaga uchrashi va stromasi naborot skleroz jarayonlari tufayli fibroblastlar aktivlanishi tufayli stromasi o'sib ketadi. Stromasi qalinlashuv bilan kechar ekan. Organ o'zi kichrayib boradi. Endi kasallik bosqichlari ko'rib chiqsak. Quyidagi slaydda infeksion kasalliklar uchun xos bo'lgan bosqichlarni ko'rib chiqishlarimiz mumkin. Eng birinchisi bu inkubatsion yoki latent deymiz. Inkubatsion yoki latent yoki yashirin. Inkubatsion deb qaysilarini aytishimiz mumkin? Eng birinchi klinik belgilar namoyon bo'lgungacha bo'lgan davrni biz inkubatsion davr deymiz. Covidda bu qancha tashkil etadi? 14 kun. Shuning uchun 14 kun karantinda ushlanadi. Demak, keyingisi programmal. Bunda qanaqa klinik belgilar bo'ladi? Bunda non-specific kasallik uchun xos bo'lmagan umumiy non-specific qolgan kasalliklar uchun ham umumiy bo'lgan, masalan, miyalgiya bilan kechishi mumkin, artralgiya bilan kechishi mumkin, umumiy holsizlik bilan, ishtaha pasayishi bilan, ya'ni aniq bir infeksion kasallikning belgilari bilan kechmaydi. Shuning uchun programmal davr non-specific belgilar bilan kechadi. Non-specific simptomlar bilan. Demak, keyingisi bu razgar ko'z ishi deyiladimi? Ko'z ishi avjiga chiqadi. Ya'ni o'sha kasallikni o'ziga xos bo'lgan spesifik belgilari. Ya'ni biz o'sha diagnostikada mana shu simptomlariga va keyinchalik o'sha diagnostik kriteriyalarga asoslanib, mana shu stadiyasiga qarab, demak, diagnoz qo'yar ekanmiz. Va oxirgisi isxot. Isxot. Natijasi. Natija. Natija nima bo'lishi mumkin? To'liq sog'ayish bo'lishi mumkin. Yoki xansiga o'tishi mumkin. To'g'ri. Xansiga formaga o'tishi mumkin ekan. Turkiyalik formaga yana o'lim oxiriga qo'yaylik. Asora. Asorat haqida ham gaplashdik. Gepatit asorat haqida ham gaplashdik. Yana nima bo'lishi mumkin? To'liq sog'ayishi mumkin ekan. Xansga bormaga o'tishi mumkin ekan. Asorat. Qaytalanish. Nima deyilgan? Retsidiv. Awkward when I'm using. Retsidiv. Kimisi nima edi? Qo'zish. Ya, qo'zish retsidiv. Mana remissiya qaytalanish. Bu xronik kasalliklar remissiya va retsidiv davri bilan kechadi. O'zgarib o'zaro
retinit degan o'sha kasallikni qo'zish davri, retinit davri, remissiya davri desa kasallik o'zini normal holatda yaxshi his qiladi. Ya'ni kasallik, masalan, surunkali kasalliklarni qaysi kasallik bo'lsa, o'sha 2-3 yil remissiya davri bilan kechdi deydi. 2-3 yil bemor o'zini yaxshi his qiladi, hech qanday klinik belgilar bo'lmaydi, laboratoriya o'zgarishlari ham normada. Bu remissiya davri. Ya'ni o'sha sherni uxlagan vaqti desak ham bo'ladi. Sherni uyg'ongan vaqti retsidivga to'g'ri keladi. Qo'zish davriga to'g'ri keladi. Asorat qaysi fonovga tushi, to'liq sog'ayish, invalidlik bo'lishi mumkin va oxiri aynan qo'ymadim o'qiyansiz. Detalimiz bor. O'lim bilan tugashi. O'lim ham bir nechta demak bosqichlari bor ekan. Demak, pred agoniya. Keyinchisi agoniya. Pauza, pauza ham bor edi. Terminal pauza ham bor edi. Saytda yo'qmi? Terminal pauza, klinik o'lim, biologik o'lim. Va biologik. O'limga to'xtalib turmaymiz. O'lim haqida o'zlaringiz ko'p o'rasizlar. Biologik o'lim ham o'zining keyin qo'yadigan kriteriyalari bor. O'sha ranniy yoki poznin risklar bor. Masalan, sovuq ketishi, dog' paydo bo'lishi, trupni kakna deymiz, trupni akacheniya qotib qolishi, har xil o'zgarishlardan keyin eng birinchi risklardan biri o'sha reaksiyalar yo'qolishi, reflekslar yo'qolishi. Ya'ni nima aytishimiz mumkin, o'sha trupni akacheniyada va ular suyakka o'xshab qotib qoladi. Sababi nimada? Qotib qolishining sababi nimada? Arteriya ishlab chiqarilmagandan keyin bo'shash protsessi bo'lmaydi-da. Aksiya miyasini ajratmaydi. Nasib bo'lsa, o'sha muskul mavzusida, muskul fiziologiyasi, muskul gistologiyasi mavzusida gaplashib o'tamiz. Bunda tansi bilan arteriyaning aminati juda yuqori. Aktiv miyazin qisqarish jarayonida aktiv bilan miyazin bir-biriga birikadi va o'sha bir kishidan keyin uni ajratish uchun bizaga ateriya kerak bo'ladi. Ateriya bo'lmaganda ular bir-biridan ajralmaydi va natijada o'sha qotish trupni akacheniyaga kelib chiqadi. Keyin kalsiy ham sitoplazmatik retikulumga kirish uchun serga ateriya bilan ishlaydi, o'shaning ham kalsiy turolmaydi. Xuddi shunday. Yana bir mexanizmimiz kalsiy qayerda saqlanadi? Kalsiy o'zi qayerda ko'payadi? Teri ichidan tashqaridan. Yoki mitokondriya. Yoki mitokondriyalardan. Mitokondriyalardan nisbatan kamroq. Demak, tanishki organellalarda saqlanadi va muskul qisqarish vaqtida ular ajralib chiqadi. Hali o'sha fiziologiya mavzusida gaplashib o'tamiz, transport mavzusida. Kalsiyni serka deb nomlangan asos bor. Serka nima degani? Sarkoplazmatik retikulumga bog'liq. Sarkoplazmatik endoplazmatik retikulumga bog'liq kalsiy antifaza. Ya'ni bu yerda joylashgan kalsiy antifaza ATF energiyasidan foydalangan holatda serka ichiga sitoplazmadan, ya'ni sitozoldan kalsiyni olib kiradi. Bu muskulni bo'shatish vaqtida yuzaga keladi. Bo'shatish vaqtida sitozoldagi miqdorni kamaytirish maqsadida serka ATFni ishlatgan holatda kalsiyni olib kiradi. Qisqarish vaqtiga esa, naqorat,
sarkoplazmatik retikulumda iç taşkarga sitazoga çıkan kalsit yoldan ve sıkarış mekanizmi kitap edi. O turupna akaçeniyinin bir mekanizmi bana patak energiyası yoklu diye portamonda aktivyazin ajralışını ajralışı büyümeydi. Bir-birge aktivyazin boğulayına kovladı da kontrastura 150 kilo'du. İkincisi kalsit bulan boğulup. Bu yan demek patak energiyası bulan boğulup. Yani, patak büyümelerinin sebepli Nasos işlemi yaptı. Nasos işlemi yaptı. Kalsin mutlaka staz oldu oluşturdu. Yani üçüncü kontraktörü hesabı bölüktü ve turkuna akacini yüzeyi kilottu. Şuna bir bölüm. Turkuna akacini mekanizm. Bize öyle bir defa hazır, şunu düşünün, fizyoloji, o zaman fizyoloji nasıl alakas? Bu şartın psikolojik çıkarışı mekanizmi bulan. Nasıl olsun? Uzun kıyımlılık çoğu yok. Demek ki şimdi, yaklaşık bir tek yanımız. Fizyoloji bulan. Fizyoloji omurlar. İki tane katta grup var ya bulan. Egzagen. Ve indagen. Egzagen de özünü fizikavi, kimyavi, yana? Mekanik. Fizikavi, mekanik. İkincisi alakta alakta koysa gen bilirdi, yoksa koysa gen bilirdi. Diyalagi. Sat-sat. Xo'p, fizikaviyga hisoblashimiz mumkin yuqori past temperatura, ya'ni termofaktorlar, bosim yuqori, past bosim, radiatsiya, yonlantiruvchi nurlar, mexanika, mexanik travmalar, razryv, nima deydi? Razryv, rastijeniye, cho'zilish, sinish. Bular mexanika kiradi. Vibratsiya ta'siri, kimyoviy moddalar. Bular organik noorganik kislotalar, shilishlar yoki dori vositalarini kiritishimiz mumkin. Biologik bu demak infeksiyalar har xil bakteriya, virus, zamburug', prosteshi, rikelsiya i t.d. Sotsial. Sotsialga nimani kirsak bo'ladi? Yashash joyi. Ishlash joyidagi bog'lasak bo'ladi, stresslar bilan bog'lasak bo'ladi. Endogenga nimani kirgizamiz? Endogenga demak, nasletsimiz. Ko'p kasalliklar ifsilanish bor yoki nasletsimni predrasположенность deymiz. Nasli ayrim kasalliklar nasldan naslga o'tadi. Masalan, xromosoma bo'yicha o'tishi mumkin, dominant recessiv gen orqali yoki jinsga birikkan bo'lib o'tishi mumkin va nasletsimni predrasположенность degani irsiy moyillik. Moyilligi bor. Moyillik qachon yuzaga keladi? Masalan, bronkial astma siz otangizda emas, bobongizda bor. Lekin otangizda yoki onangizda yo'q. U kelib chiqishi mumkin, sizda kelib chiqishi mumkin. Qachonki sizda moyillik bo'lganda, nasliy moyillik bor, u yuzaga chiqadi tashqi muhit faktorlari ta'sirida o'zini ichida bor va o'sha masalan toza havoda, normal atmosfera havosida yashamagansizdan keyin, masalan Buxoro havosi, Navoiy havosi bu zonalarda, ayniqsa Navoiyda fabrikalar ko'p, sababli atmosfera ham talab darajasiga javob berolmaydi. Va bu yerda o'sha insonda predrasположенность ancha yuqori bo'ladi. Ya'ni tashqi muhit faktorlar ta'sirida yuzaga kelib chiqadi. Agar unda irsiy moyillik bo'lsa. Endogen faktorlarni yana hisob qilishimiz mumkin. Jins, yosh, konstitutsiya, keyin
organizm har xil holati. Nerv sistema, endokrin sistema, metabolik o'zgarishlar, ularni endokringa kiritsak bo'ladi. Keyin reaktivlikka. Autoimmun kasalliklar ham shu immun sistema. Immun ham endokrin. Hamma o'sha ichkilar immunni ham, nervni ham, endokrinni ham ichiga kirgizamiz. Endokrin ta'sir yuzaga chiqadi. Endi mana bu predisposition bo'lgan kasalliklarda tashqi ruh ta'sirida o'sha endokrin omillarni ko'zishiga olib keladi va kasallik yuzaga chiqadi. Hozir etiologik faktorlar haqida gaplashganimizda o'sha yo'nalishlar bor. Freudizm yo'nalishi bor, konstitutsionalizm bor, o'sha yo'nalishlarda gaplashganimizda aytib o'tamiz. Demak, xalq omili degan narsa ham bor ekan bizda. Faktor risklarimiz. Bu kasallik kelib chiqishida absolyut o'rni yo'q, lekin o'sha kasallik kelib chiqishida o'zini salmoqli o'rinni qo'shadigan faktorlarni biz xalq omili risk faktorlar kiritishimiz mumkin. Masalan, ateroskleroz nosak yoki yurak qon tomir sistema kasalliklarini. Ularning ko'pida risk faktorlar sifatida manki taraf semizlikni birinchi navbatda. Semizlik, adinamiya yoki gipodinamiya. Сахарный диабет, антрий диабет. И нарушение жирового обмена. Вот точно, жировой обмен, йоганышем бузырши, яни окатланыш бузырши. Эртяклар, айолар ганспаттан. Кен. Spirtli ichimliklar, chuchilar, chekuvchilar, ko'pgina yurak qon tomir sistema kasalliklarida va shu bilan bir qatorda o'sha ateroskleroz kasalligida mana shu faktorlar bor insonlar risk gruppasiga kiradi, ya'ni xavf gruppasi. Mana shu omili bor insonlarda shu kasallik ateroskleroz kasalligi rivojlanish xavfi yuqori. Shuning uchun xavf omili deymiz. Buni ateroskleroz mavzusiga kelganda, yog' almashuv buzilishlari mavzusiga kelganimizda har bittasini rolini ko'rib chiqamiz. Har birini spirt, masalan, chekish qanday nimaga ta'sir qilibdi, har birini patogenizini nasbisi o'shanda ko'rib chiqamiz. Mana bu, demak, slaydda umumiy etiologiyani o'rganishdagi yo'nalishlar. Birinchisi monokaudalizm deyilganmi? Mono kauzalizm. Demak, kasallik kelib chiqishida ularni nazariyasi bo'yicha etiologik omil asosiy rolni o'ynaydi. Demak, etiologik omil bo'lmasa kasallik kelib chiqmaydi, ya'ni kasallik faqatgina etiologiya bilan bog'liq va buni rivojlanishi mikrobiologiya fanini rivojlanishi bilan bog'liq. Ya'ni egzogen qaysiga kirgizdik? Bu infeksiyalarmi? Egzogen keyingi yo'nalishimiz konditsionalizm. Ular nima deydi? Ularning qarashini inkor etmaydi-yu
Lekin o'zining qo'shimchasini ham qiladi. Faqatgina bitta ichidagi faktor aynan bitta kasallikka sabab bo'lmaydi. Ularning ham gapida joy bor. Ayrim kasalliklarni, masalan, spesifik infeksiyalar bor. Spesifik infeksiyalar bitta kasallikka kelib chiqarishi mumkin. Tuberkulyozni aytishimiz mumkin. Kompatsiyasi, brucellozni aytishimiz mumkin. Ya'ni bitta shu spesifik infeksiya bitta ichidagi faktor kelib chiqaribdi bitta kasallikni. Lekin bu bilan etiologiyani, bu bilan kasallik yuzaga kelishini faqatgina shu bilan bog'lashimiz xato. Bularni fikr bo'yicha polietiologik sabablar, polietiologik, ya'ni kasallik rivojlanishida ko'pgina etiologik omillarning roli katta va shu bilan bir qatorda etiologik omillar bilan bir qatorda nima deyiladi? Условия. Sharoit. Sharoit. Sharoitni o'zi ham kasallik rivojlanishiga hissa qo'yuvchi sharoitlar bo'lishi mumkin. Ya'ni stimulyatsiya desak bo'ladi auditor bilan va kasallik rivojlanishini va oldini oluvchi sharoitlar bo'ladi. Demak, bular polietiologik sabablar degan va kasallik rivojlanishida sharoitni roli yuqori deb konditsionalizm yo'nalishi olimlar aytgan ekan. Keyingisi konstitutsiya. Konstitutsionalizm. Demak, endagi faktorlardan biriga konstitutsiyani kirgizdik. Bu 8-chi gapda konstitutsiya emas. Konstitutsiya degani nima tushunamiz? O'sha garda tuzilishini har xil olimlar tomonidan buni ham har xil klassifikatsiyalar bor. Masalan, eng qulog'imiz kelganlardan biri narvastenik, gipersenik i asenik deymiz. O'sha ularni ham demak qaysidir kasalliklarga nisbatan moyilligi bo'ladi. Masalan, asteniklarda, gipersenikga nisbatan, asteniklarda masalan qon tomir sistema kasalligiga nisbatan kamroq. Dominansi ularning nisbatan semizlarga nisbatan pastroq bo'ladi. Va bularda ko'proq yazma kasalliklari, yazma kasalliklari ko'proq uchraydi nisbatan. Birinchi guruhda ular gipersenik. Gipersenikliklar bu yuqorida aterosklerozdan aytdik, semizlik. Demak, ateroskleroz xavfi, yurak qon tomir sistema kasalliklar xavfi yuqoriroq. Normasteniklar sportsmenlar bularda demak optimum. Va 4-chi yo'nalish bu psixosomatik. Psixosomatik yoki freudizm deyiladi. Freud tomonidan o'rganilgan. Freudizm. Psixosomatik. Demak, psixik kasalliklar psixika buzilishi somatik o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Somatik kasalliklarda. Shu oddiygina hozirda uchrayotgan pandemiya COVID-19 ni ham asosida ko'p odamlarda shu psixiklar shuning COVID depressiya tufayli shu qo'rqqan sababli ham panika. Panika qilmaydilar deydi-ku. Psixosomatik kasalliklar negizida demak psixika buzilishi va bu somatik o'zgarishlarga, somatik kasalliklarga sabab bo'lar ekan. Buni o'rgangan Freud sababli freudizm deb atashimiz mumkin. Endi kasalliklar biz yashayotgan sharoit muhit bilan bog'liq. Sharoit deganda endi haqiqiy sharoit nazarda tutamiz. Sivilizatsiya kasalliklari bor va qashoq davlatlar kasalligi bor. Sivilizatsiya kasalliklari bu yaxshi rivojlangan, kuchli rivojlangan davlatlarda uchraydigan kasalliklar. Ularda ko'proq, demak, fast food taomlari yeganligi sababli, masalan, o'sha Amerikada Yevropa, Amerikalarda ularda demak, qanaqa yurak qon tomir sistemi kasalliklari ko'proq uchraydi. Siyrak sasuvsiz sistema kasalliklari, masalan, EBS kasalligini bemalol aytishimiz mumkin. Stenokardiya, infarkt, yoki o'sha aterosklerozni
havo buzilishlari bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar bor. O'sha zavodlar soni. Zavodlar soni, fabrikalar soni ko'payavergan sari atrof muhit va havo ifloslanadi. Mana natijada allergik kasalliklar. Astma, krabilitsa, allergik bronxitlar ortadi. Sivilizatsiya kasalliklariga. Yana aytishimiz mumkin, metabolizm buzilishlari. Podagra, yomon bo'ladi. Podagrani nima dedik? Boya nima almashuv buzilish dedik? Urin almashuvi buzilishlaridan kelib keladi. Natriy tuzlarini yig'ilishi bilan bog'liq. Bo'chi kislotali natriy yig'iladi bunda. Yo'g'inda. Katta stokda. Yana nima hisob qilib keltirilgan? Nerv sistemasi. Nevrozlar. Kasalliklar. Yana nevrozlarni qo'ygan bachchalar, qo'lidan telefon olib qo'ysang, telefonga bog'lanib qolibdi. Bola nevrozlar, depressiya. Narkomaniya. Mana sivilizatsiyani oqibati. Kechasi telefon o'ynagan, yurganda, undan yurganda, qo'lga ichib yurganda, uyqusizlik, besonlikda. Demak, bu sivilizatsiya bilan bog'liq kasalliklar ekan. Bundan tashqari, yana Afrika davlatlarida, ularda sharoitlar juda og'ir. Ovqatlanishga yemish topish, suv topish azob. Ularga energiya defitsiti kasalliklari, ya'ni oqsil defitsiti kasalliklari bilan ham bog'liq bo'ladi. Qarshi orqor. Rasmlarda, tasvirlarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Top qora maydagina negir bolachalar qorni shishgan. Ayollarda tapchiklari yo'q. Achoqlar keyin o'sha kambag'al davlatlarda infeksion kasalliklarga chalinish qashqadaryo davlatlarida ehtimoli yuqori. Bu demak, sivilizatsiya davlatlari va qashqadaryo davlatlarida uchovchi kasalliklar edi. Endi etiologiya bilan patogenesini bir-biri bilan aloqasini ko'rib chiqamiz. Ular qanday bir-biri bilan bog'liq? Demak, etiologiya bu turtki rol bo'lgan. Etiologiya turtki. Turtki rol bo'lgan. Chavrina etiologik omil ta'sir qiladi va bu yerda patogenizm o'zi boshlanib ketadi. Keyin etiologik omilni ta'sir kerak emas. Masalan, kuyish. Bunga ham so'z beriladi, kuyish. Yoki uchoy bo'ladi, nur kasalligi. Etiologik omil bu yerda, demak, kuyishda qandaydir termik ta'sir nur kasalligida, demak, o'sha nurlar ta'sir etibdi, etiologik omil ta'sir etibdi, keyin etiologik omil olib tashlangandan keyin ham patogeni davom etaveradi. Shu sababli buni aytamiz, etiologik omil bu yerda turtki vazifasini bajaradi. Keyingi turi bu etiologiya bilan patogenez ikkalasi birga kechadi. Etiologiya bilan patogenez birga kechadi. Bu infeksion kasalliklarda namoyon bo'ladi. Etiologik omilni olib tashlaganimizdan keyin patogenezdan asta-sekin
yo'qola boshlaydi va kasal tuzalishni boshlaydi. Uchinchisi bunda patogenez nisbatan qisqaradi. Etiolog omili uzundiradi. Ya'ni patogenez tugadi, lekin etiolog omili qolgan organizmimizda nima deydi? Yuribdi, aylanib. Bunga infeksion kasalliklardan keyingi bakteriya nasitis, bakteriya tashuvchanlik. Bakteriya nasitis. Masalan, reumatizm sovqishim sumkin. Reumatizm etiologik omili Beta-reumatiz streptokok grupa A. Helicobacteria yang sok sabonan mu? Helicobacteria, ah, mana? Saya tidak tahu. Helicobacter. Masalah yang ada kesal dengan uz payda bola ada, lekan, una payda bolsho, masalah opat nanshar ada, tapi musul shibna bola. Lekan baru keltir chiqar uch sabab nima qon helicobacteria qon. Una immun sistema tushgandan keyin ko'payib ketdi, u patogen ta'sirini ko'rsatadi. Patogen ta'sir ko'rsatadi, lekin u mana mikroflorasida bakteriyalar bor, siz aytganda ayrimlari uxlagan holatda, tinch holatda turadi. Organizmimizni nima deydi, immunitetni tushishini kutib turadigan viruslar bor, bakteriyalar bor. Masalan, gerpes bo'ldi shuna ya, qo'rqdi, gerpes chiqdi deydi. Immunitet pasaygan vaqtda gerpes virusi u o'zi virus, o'zini qo'rqqandan chiqmaydi. Virus organizmga tushgandan keyin keyin chiqadi. O'sha immunitet pasaygan vaqtda chiqadi. Sizda ham o'sha Helicobacter pylori ham bu ham o'sha organizmni xato ovqatlanish, ratsionni buzish, o'shalar ta'sirida mikroflorasi o'zgarish ta'sirida keyinchalik ko'payishi mumkin, lekin hozir bu yerda infeksion kasalliklardan keyin qolgan bakteriya tashuvchanlik deb aytamizda, u o'zi saqlan organizmni o'zida bor. Ma'lum miqdorda ayrim bakteriyalar bor. Ular uxlagan holatda bo'ladi va organizmda o'sha immunitet pasaygandan keyin birdaniga uyqudan turib ko'zib ketadi. Endi adaptatsiya va kompensatsiya tushunchalari haqida gaplashamiz. Adaptatsiya hamcha hamma bilsa kerak. Nimaligini? Adaptatsiya nima degani? Moslashuvchanligi. Odam shunday organizmki, har qanday sharoitda, har qanday joyga moslashuvchanlik. Moslashuvchanligi yuqori, moslashib ketadi. Endi mana shu ikkita tushuncha, adaptatsiya va kompensatsiya tushunchalarini bir-biridan farqlaymiz. Adaptatsiya qachon yuzaga keladi, kompensatsiya qachon yuzaga keladi? Bu normal. Intensivligi yuqori. Intensivligi yuqori bo'lgan ta'sirlar tufayli yuzaga chiqadi va bunda gomeostaz normalda bo'ladi. Gomeostaz yuqori cho'qqilarga chiqqan bo'ladi mana. Tomchani chizsak, gomeostaz yuqori cho'qqisigacha chiqqan bo'lishi mumkin, lekin gomeostaz nuqtasini aytmagan. Gomeostazni saqlab qolishga qaratilgan bu demak adaptatsiya. Va yana bir tomoni adaptatsiyani bu demak kompensatsiya ham, adaptatsiya ham ikkalasini ham negizida himoya moslashuvchanlik reaksiyasiga o'tibdi. Lekin bunda shikastlanish hal bo'lgani yo'q. Shikastlanishni oldini olish asosiy maqsadi. Kompensatsiya ham aslida shunaqa bo'lmaydi, masalan. Kompensatsiya ham o'zi ham shikastlanishni oldini olishga qaratilgan. Ha, hozir kompensatsiyada o'zidan gaplashamiz. Bir-birini o'xshashliklari va farqlarini aytib o'tamiz. Demak, bu gomeostaz buzilmagan,
gemiyastasini ushlab qolishga qaratilgan va demak ta'siri normal lekin intensivligi yuqori bo'lgan ta'sirlar tufayli yuzaga kelyapti adaptatsiya. Shikastlanish hali yuzaga kelmagan, shikastlanishni oldini olish. Kompensatsiya adaptatsiyadan farqli tomoni bunda gemiyastas uch buzildi. Buzilgan gemiyastasni normal holatga qaytarishga qaratiladi. Shikastlanish bunda uch bo'ldi degan. Shikastlanish yuzaga keldi, gemiyastaz o'zgardi, o'zgargan gemiyastazi yana qayta o'zining holatiga qaratadi. Bu kompensatsiya. Kompensatsiya degani o'rin nima deydi? To'ldirish. Kompensatsiya. O'sha yo'qotilgan funksiyani tiklashga qaratiladi. Organizmni o'sha klinik belgilar namoyon bo'lguncha bo'lgan o'sha kasalliklarda bosqichlar bor. Kompensatsiya deymiz, subkompensatsiya deymiz, dekompensatsiya deymiz. Kompensatsiya bosqichda o'sha yo'qotgan funksiyasini tiklashga qaratiladi va o'sha ma'lum muddat davomida ushlab turadi. Har xil o'zining mexanizmlarini ishga tushirib, klinik belgilarni to'liq namoyon bo'lguncha kasallikni ushlab turadi. Keyin o'sha dekompensatsiya bosqichiga o'tgandan keyin o'sha bo'zilishni boshlaydi, simptomlar namoyon bo'lib boshlaydi. Masalan, o'sha yurak paroblarida kompensatsiya dastlab kompensatsiya yurak gipertrofiyasi bilan kechadi. Masalan, o'sha mitrasklerozda dastlab chap bo'lmacha, keyin esa o'ng qorincha gipertrofiyalar bilan kechadi. Keyin o'sha dekompensatsiya, subkompensatsiya bosqichi, subkompensatsiya, dekompensatsiya bosqichlarida o'sha keyin katta yoki kichik qon sistemasidagi zastoylar va shular sababli o'sha paroblarni klinik belgilar bilan namoyon bo'ladi. Demak, asosi ikkalasini ham asosida himoya moslashuvchanlik reaksiyasi o'tadi. Bu tushunchalar ko'pincha adaptatsiya, kompensatsiya bitta deb beriladi. Ko'p adabiyotlarda ikkalasini ham bir xil deb beradi. Adaptatsiya, kompensatsiya deydi yoki himoya moslashuvchanlik reaksiyalar deydi. Klinikada yoki ayrim to'plarda ko'rishlaringiz mumkin, ikkalasini qo'shib beradi, bir-biri bilan ayirmaydi. Shu sababli yoki mana tushuntirganda ham ko'rishlaringiz mumkin, unday bo'lsalardan, unday o'qisalardan yoki bir kishi sizga unday desa, yo'q, xato deb sporlashib o'tirmang. Unaqa ma'lumotlar ham bor. Lekin aytib o'tganimizdek, adaptatsiya bu normal bu esa patologik ta'sirlar tufayli ekan. Tushunarli bo'lib qolsin. Demak, adaptatsiya bilan kompensatsiya farqi. Gemiyastaz bunda buzilmagan, yuqori cho'qqilargacha chiqqan. Bunda buzilgan, buzilgan gemiyastazni normal holatga qaytarishga yo'nalgan ekan kompensatsiya. O'sha kompensatsiyani ham, demak, himoya moslashuvchanlik reaksiyalarini, adaptatsiya kompensatsiya mexanizmlarini safarbar qilishni ham tez yo'llari bor ekan va uzoq davom etuvchi yo'llari bor ekan. Tezga masalan, gipofunksiyani kirgizsak, o'sha gipofunksiya tufayli uzoq vaqtli funksiyasini ushlab turibdi. Kompensatsiyada gipofunksiya masalan, atrofdagi gipertenziya kasalliklar nagruzka chap qorinchaga tushadi. Yuqori bosim tufayli chap qorinchaga ko'proq nagruzka tushadi, ya'ni u ko'proq avvalgiga nisbatan ko'proq ishlashga majbur bo'ladi. Funksiyasi yuqoriroq ishlatishga majbur bo'ladi. Gipofunksiya. Va bu gipofunksiya mablag' namoyon bo'ladi, keyinchalik vaqt o'tishi bilan gipertrofiya bilan namoyon bo'ladi. Agar atrof gipertenziyani olsak, chap qorincha gipertrofiyasi bilan namoyon bo'ladi. Bu kompensatsiya. Tez va sekin mexanizmlar. Patogenezda yana sabab oqibat degan tushuncha ham bor. Причинно-следственные отношения deydi. Sabab va sabab oqibat. Sabab oqibat. Ara prezina oqibat selesi. Bu
birinchi xil yo'nalishda bo'lishi mumkin. Ya'ni geneli to'g'ri chiziq shaklida bo'lishi mumkin. To'g'ri chiziq bunda sepochka o'zgarishida kechadi. Ateroskleroz o'sha bizlar yuqorida sanab o'tgan xalq omillari bor insonlarda shiravoy apendi buzilishi, lipoprotein nisbiy plotnosti oshib ketishi, xolesterinli apendi buzilishi, xolesterinli bляшкаlarni hosil bo'lishiga olib keladi. Keyin ateroskleroz rivojlanib, bu xolesterinli bляшкаlar nimaga olib keladi? Masalan, yurak qon tomirlarini, koronar qon tomirlarini bekilishiga. Koronar qon tomirlarining bekilishi yurakka atrof qon tomir hamashib keladi. Bu yurak ishemik kasalligiga sabab bo'lishi mumkin. Yurak ishemik kasalligi stenokardiya yoki keyinchalik infarkt bilan namoyon bo'lishi mumkin. Infarktdan keyin kardiyagi shok kelib chiqishi mumkin. Infarkt asosiy sifatida va oxir o'limdan bo'lishi mumkin. Bu demak прямой линия бойынша кетті. Цепочка көріністі. Причина следственное отношение. Сабап, оқбар. Бұл демек бірінші тәртіпке бөлінді. Бұл жерге келгеннен кейін бұнға сабапшы бөлінді. Бұл жерге келгенше бұл уже екінші тәртіпке бөлінді. Кейін бұл ЕБС-ке сабап бөлінді. Үшінші тәртіпке. Яғни сабап қанақтар оқбарға алып келеді. Mana bu sabab, shu sababli bularni aytamiz, cepochka shaklida kechadi. Birinchi tartibli, ikkinchi tartibli, uchinchi tartibli sabab oqibat aloqalari deyishimiz mumkin. Bu demak, sabab oqibat aloqalarining to'g'ri shakli edi, to'g'ri genetikalik shakli edi. Demak, endi konvergensiya haqida gaplashamiz. Ya'ni tarmoqlanish. Bunun için abiturientimizdeki lisey kitaplardan hamaya malum ve maşgul. Demek, hemen soru kılıp yarınlanış mediatörlerle getirişimiz mümkün. Yarınlanış mediatörler mesela histamin, prodiktin, serotonin, prostaglandinler, ular hammasi qon tomir bitkazuvchanligini oshiradi. Qon tomir bitkazuvchanligini oshiradi. Va qon tomir kengaytiradi va zo-di-da-ta-ta-ta. Serotonindan boshqa. Serotonin qon tomirlarni qo'zg'atishni oshiradi. Lekin serotonin vazokonstriktor, qolganlari vazodilatator. Bular keng sabab bo'ladi. Arterial to'laqonlik yoki arterial hiperemiya. Nasib bo'lsa, 3-chi mavzumiz yo'q, 4-chi mavzu ekan. Epidemik qonlarning buzilishlari o'shanda arterial hiperemiyani keltirib chiqaruvchi boshqa faktorlar bilan ham gaplashamiz. Demak, bu yerda konvergensiyada ko'pgina faktorlar, ya'ni ko'pgina yarmash mediatorlar, histamin, prodiktin va prostaglandinlar qon tomirlarini, demak, silliq muskullarni bo'shashtiradi. Va natijada vazodilatatsiya tufayli kengaygan qon tomirlarda ko'proq miqdorda qon kelib, bu arterial hiperemiyaga sabab bo'lar ekan. Va bu qizarish bilan namoyon bo'ladi. Bundan tashqari, divergensiya ham, divergensiya degan
دیم عمل جد برای خوزر یکتش بیتامز سخم جلید پریمیر در دیویرگینزر دیویرگینزر در این در کمیرگینزر گر پیس یاریدن آشتر خاندی دیویر کسالی در بلامز اینسون هیچ موچو گرمان کچاد برسول برینچ تیپ berilgan. Ayni kechda desak ham bo'ladi, lekin pasli tomoni birinchi tipda aytilgan beta hujayralarning destruksiyasidan kechadi. Ya'ni beta hujayralarning destruksiyasidan kechgandan keyin bu yerdan bilamiz oshqozon osti bezini beta hujayralardan insulin ishlab chiqarilar edi. Birinchi tip beta hujayralar destruksiya bo'lgandan keyin, ya'ni shikastlangandan keyin ular insulin ishlab chiqara olmaydi. Sababli biz birinchi tipni absolyut insulin yetishmovchiligi deymiz. Ikkinchi tip esa bu insulin ishlab chiqarishi normal bo'ladi, lekin retseptor uni sezmaydi. O'shuning uchun ikkinchisi nima deymiz? Nisbiy insulin yetishmovchiligi, insulin rezistensiyasi. Bunda demak, beta hujayralardan insulin ishlab chiqarilmadi va bu ko'plab jarayonlarning buzilishiga sabab bo'ladi. Demak, birinchisi uglevod almashuv buzilishi. Uglevod almashuv buzilishi nima bilan namoyon bo'ladi? Qonda glyukozaning ko'payib ketishi, gipergliykemiya. Qonda ko'payib ketgandan keyin, ma'lum chegaradan oshgandan keyin bu siylikda ham paydo bo'ladi, glyukozuriya. Keyingisi yog' almashuv buzilishi. Bu nima bilan namoyon bo'ladi? Yog'larning betta oksidlanishi kuchayib ketadi va natijada keton fanachalari oshib ketadi. Qonda ketonlar oshib ketishi ketonemiya. Keyingisi uglevod almashuvi, demak yog' almashuvi. Endi oqsil. Oqsil almashuv buzilishlari. Ya'ni nima? Suv, tuz almashuv buzilishi. Kislota asos ozonati buzilishi olib keladi. Suv tuz almashuv buzilishi bu nima bilan namoyon bo'ladi? Suvsizlanish. Suvsizlanish. Dehidratatsiya. Jazda. Asosiy demak prezidentlardan biri sanqin diabetni bilamiz. Bemor ko'p tashlanib qoladi, suvsizlanadi. Suvsizlanishining sababi birinchi sababi o'sha gipergliykemiya bo'ldi. Gipergliykemiyadan keyin glyukozuriya. Siliklar nima chiqibdi? Glyukoza chiqibdi. Glyukoza yuqori osmochka aktiv modda. Glyukoza o'zi bilan nima olib chiqadi? Suvni olib chiqadi. Natijada siylik miqdori ortadi va poliuriya yuzaga keladi. Poliuriya deydi. Nima uchun shaxsan mana? Hammasi bor mamaga taqilyapti. Bu bor taqilyapti, demak insulinga. Kislota asos mo'zanati buzilishi aksidoz bilan namoyon bo'ladi. Keto aksidoz masalan. Keto aksidoz. Mana ketonlar o'xshab turadigan bu ham kislota tabiatiga ega bo'lgan moddalar keto aksidoz. Laktat aksidoz. Ketoatsidoz o'z navbatida keyin ketoatsidotikskiy komaga sabab bo'ladi. Laktat aksidoz o'sha laktat aksidotikskiy gipergliykemik komaga sabab bo'ladi.
این آسمانیتیک گیپر اسمالیت که آمون بویشه آسمانیتیک باسم ناس شدن گیپر اسمالیت گیپر گیپر می که آمون از اوشتر تو با بیتسه که دو تانه چرا باش پیچه بیتسه وقت تک ناش پیچه صبح نه اتفاست بیتسه اسمالیت گیپن آمون اسمالیت دیگه آش پیچ صبح نه اینجای گیپن کاملار بود. بود دیمک کاملار او اصلاً صبح دیمک اصلاً صدا اینسولین چی مال چیلوگه داد. اینسولین چی مال چیلوگه که بود بود یا اکسال ماشو سو دو زد ماشو وای کسلتا سوست ماشو بزرش در آرد گیرد میکن. بود دیمک دیویر گینزه. بیتا فاکتر کب کنه دیمک تیگ بیرگرارمی حاصل برشگار کن. اینده سلاح بران پروشنی کروب در خودای گفت بشم است پروشنی کروب حفلی خلقه یا که یا خلقه دیشنش میکنم با نیشی هم صورت من خواست با خودا هم گفت بشبیت هم است Arkadan basınmak düşüşü demek konuna aynen için üzülüşü yolup geledi. Pipiriye konu yakışıydı bulması idi. Bu ise organlarını kisarot ve türlü uçaylarını pasayışıydı. Gipaksiye. Gipaksiye düz nöbatlı uzun çok bir yerde çoğulaşken konu tamır hareketlerden türlü uçu matrasını süreçli yolup geledi. Ve bu yana düz nöbatlı arkadan basınmak pasayışıydı. Yani aynen böylece bana bu profesyonel koşulup kullanıp bu kaç bir şekilde aynen yoruldu paroçti kuruk hafif halka pozitif feedback pozitif feedback yani müspat kayta aloka aloka manfi kayta alokada bulamız kemeyse köpeytiradı köpeyse kemeytiradı مثلا میشه گرگولن گرگولن مختار آردشه ارگانیزم تماندن باش خلق ترولن هیپوتالاموس تماندن هیپوتالاموس تماندن و ایسا تروپ گرگولن باش خلق ترولن او نیگتیب قیتر علاقه اساس ده بورد پازیتیب قیتر علاقه ده فقط بر برنه کچه ایتره بر برنه ستیمول لیده یعنی بیردن چکت کتش انچه گینا پین بولن حلقه انچه گیتش بولده حلقه ایلانی بولده کلتونش گیتش بولاسیز کلتون Yana misol qilib bunga mitoxondriyalar aytishimiz mumkin. Mitoxondriya aytishdan oldin natriy kaliy atafaza nasosi haqida gaplashsak. Har bir hujayramizda natriy kaliy atafaza deb nomlangan fermentativ aktivitetdagi nasos mavjud va buni funksiyasi gradientga qarama-qarshi ravishda ishlab, o'zi bilamiz, hujayraning ichida Qaysi ko'p? Kaliy ko'p. Hujayra tashqarisida natriy ko'p. Bular gradient bo'yicha o'zi natriy demak ichkariga talpinadi, kaliy tashqariga talpinadi, tashqariga chiqadi. Natriy lekin ichkarida agar kiraversa, tashqaridan ko'payib yursa, tashqaridan kiraversa, natriy ichkariga ko'payib ketadi. Natriy osmotik aktiv modda. O'zida ko'p suv saqlaydi. Suv saqlagandan keyin hujayra bo'lishiga olib keladi. Shu jarayon bo'lmasligi uchun hujayrani bo'kishdan saqlab qolish uchun natriy kaliy atafaza deb nomlangan fermentimiz yaratilgan. Bizga yaratilgan, Alloh tomonidan yaratilgan shu ferment fermentativ nasos tufayli demak natriyni tashqariga gradientga qarama-qarshi ravishda natriyni tashqariga kaliyni ichkariga o'tkiradi lekin o'zi bu natriy tashqarida ko'paydi bu lekin ichkarida ko'paydi
sababli atak energiyasidan foydalanib qulabdi. O'z-o'zidan qulolmas edi. Demak, shishni oldini olish birinchi navbatda, ikkinchi navbatda hali fiziologiyadan qo'zg'aluvchan to'qimalar degan mavzuni o'tamiz. O'shanda membrana potensiali degan tushunchaga to'g'ri kelasizlar, o'sha membrana potensialni hosil qilishda ham natriy kaliy atom faza katta rol o'ynaydi. Demak, natriy kaliy atom fazaning birinchi roli bu demak, achotni oldini olish. Açıkını oldunu oluş. Membranın potensial fosu görüşüyle. Bankeli bir kuralı. Çünkü iyonlar farklı yüzey geliyor. 3'te natri. 2'te kalin. 3, 2. 3'te kalin çıkarı korup, 2'te kalin o kuruptu. Bir spor bankeli. Bu sebeple membranın potensialı ve açık. Şimdi enerji cerrahyonları buzuluşu. Organizmde demek konaylanışın buzuluşu. Yoki energiya hosil bo'lishining buzilishi atom energiyasini kam ishlab chiqarishga sabab bo'ladi. To'g'rimi? Natijada mana bu nasos ishlamagandan keyin hujayralarimizda, organellalarda, barcha o'sha hujayralarda hujayraning ichida natriy to'plam qolishi kuzatiladi. Atom yo'q. Energetik defitsit yuzaga kelyapti. Atom yo'q. Nasos ishlamayapti. İçiga natriy ko'payib ketibdi. Masalan, mitoxondriya olaylik. Natriy ko'payib ketibdi. Bilamiz, har doim gomeostaz tushunchasi bor, muvozanatda bo'lish kerak hamma narsa. To'g'rimi? Natriy kalsiy bilan tashqarida ko'paydi. Xo'p, ichkarida esa kaliy edi. Tashqaridan. Hozir kelamiz. Qachonlarga demak, mitoxondriyani olsak, transport sistemasi faqatgina natriy kaliy atom fazasini o'z ichiga olmaydi, bundan tashqari yana ko'plab sistemalarimiz mavjud. O'shalardan biri kalsiy natriy pompasi. Bu 3'te bu nasosun funksiyası nimadan iborat? Kaç gün önce hareket kılardı? Nasos? Şarolet yakarak. Şarolet yakarak? Diyem şarolet kalla İki konu yaşa hareket kıladı. Hücayranın içi mafi yok nisbatlılıkla karar. Hücayranın içi yok kalsiyum kırgızadı. Yok hücayranın içi lan kalsiyum çıkarıp oradı. Bu, bana bir içkardaki natri ve kalsiyum muhtarlıkla karar. Oz hücayranın içinden natri hoş pizza. Bana nasıl olsunuz? Kalsiyum. Natri. Demek bu içkerge natriye 3'te içkerge kendisi kaç kare çıkış gerek? Aktif transportu tamam, aktif transportunun bir turu natriye kale artık fazla nispatlar natriye bir yüzyıl tez gelişleri. Natriy kaliy atom fazasini aytdik, hujayra ichidan 3'te natriy olib chiqsa, bu hozir hujayra ichiga 3'te natriy olib kiradi. Kamdan ko'p deb turibdi. Ha, 3'te natriy olib kiradi, keyin kalsiyni chiqarib yuboradi. Hozir mana bu jarayonda natriy kaliy atom fazasida ishlamagandan keyin hujayra ichida natriy oshib ketishiga sabab bo'ladi. Hujayra ichida itak natriy ko'p, tashqaridan bizga natriy kerak emas. Hücayranın içi şuraya gelip tıkılıyordu gözü. Natriy kaliy atom fazası işlemiyordu. İşlemekenden ki içeride natriyle özü küpeliyordu. Bu apendikimiz natriyini kırgızıp kalsiyum çıkarış gerekiydi. Hücayranın içine kalsiyum kamaytırış gerek. Hücayranın içinde kalsiyum boş çıkan köprüne cerrahyonlarını stimulayıp boyayamayı büyüttük. Apoptozunu, nekrozunu,
yoki boshqa jarayonlarni simulyatsiya mumkin. Shu sababli hujayra ichida kalsiy topgan. Mana kalsiyni qayerda ko'p dedik? Tanishma maddalarida o'z tashqarida ko'p edi. Endi bu yerda nima bo'ladi? Natriy kirgizmaydi va kalsiy chiqarmaydi. Natijada kalsiy ichkarida ko'payibdi. Mitoxondriyaning ichida kalsiy ko'payadi. Mitoxondriya ichiga kalsiy ko'payishi fermentlarni mana shu mitoxondriyaning ichida joylashgan apoptoz stimulyatsiya fermentlari aktivlashishi mumkin. Yoki bundan tashqari gipoksiya bo'ldi. Gipoksiya bo'ldi. Qon yaxshi yetib bormayapti. Natriy kalsiy pasayib ishlamayapti. Atak energiyasi yo'q. Gipoksiya bo'ldi. Yana bir gipoksiya bo'lgandan keyin atsidoz yuzaga keladi. Ya'ni glikoliz jarayoni yuzaga kelib, atsidoz yuzaga keladi. Atsidoz demak buni o'tkazuvchilikni oshiradi. Natijada kalsiy o'tkazuvchilik oshgandan keyin yana tashqariga chiqib boshlaydi. Oksidlanish fosforlanish jarayoni buziladi. Mana bu jarayon sikl yo'llar aylanib yuradi. Mana statiya mikrobiyalari birinchi aytilgan nasos funksiyasi buzilib, mana energiya defitsiti, keyin nasos funksiyasi buzilishi, kalsiy yig'ilishi, kalsiy mitoxondriyaga o'tishi, kalsiy mitoxondriya tiklanishi, keyin yana o'sha oksidlanish fosforlanish buzilishi, oksidlanish fosforlanish buzildi degan oksidlanish fosforlanish degani atay fosfor bo'lish jarayoni degan. Oksidlanish fosforlanish degani atay tushunilgan. Kalsiy ichkarida ko'paydi, natriy kalsiy sifatida ishlamadi. Natijada ichkarida kalsiy ham ortdi. Kalsiy ortishim sababi mana bu transport tizimimiz ishdan chiqdi. Ya'ni ichkariga o'sha natriy olib kirish kerak edi, o'sha natriy olib kirmadi. Natijada kalsiy ham ochdi, kalsiy ortishi yana atay fosfor bo'lishini buzadi. Yana jarayon yana chuqurlashib boraveradi. Atay fosfor bo'lmaydi, keyin gipoksiya bo'ladi, gipoksiya bo'lgandan keyin yana zanjir davom etishi mumkin, yana hamma holatga kelishi mumkin, atsidoz bo'ladi. Ko'tish ko'rinishda, demak, halqa. Halqa singari aylanaveradi, aylanaveradi. Yoki temperaturani dekoratsiya bo'lopti, isma ko'tarilib, temperatura ko'tarilib, uni tushirish maqsadida dastlab kompensatsiya bosqichida qon tomirlari kengayishi kuzatiladi. Bu bilan issiqlik tarqalishini biz oshiramiz va issiqlik hosil bo'lishini kamaytiramiz. Bu kompensatsiya bosqichida. Dekompensatsiya bosqichida bu jarayon naborot. Yuqori temperatura yana bu oksidlanish fosforlanish jarayonlarini oksidativ protsesslarni kuchaytirib olib keladi. Aka o'qmay yuzini ko'rmayapti. Demak, temperatura oshishi bu dekompensatsiya bosqichida kimyoviy reaksiyalar tezligini ortishiga sabab bo'ladi. Bilamiz, kimyodan temperatura ortishi tezlik ortishiga sabab bo'ladi. Tezlik ortishi demak, oksidlanish jarayonlari kuchayishi bo'lib keladi. Oksidlanish jarayonlari kuchayishi yana ko'plab issiqlik hosil bo'lishiga olib keladi. Yana temperatura issiqlik tepa obrazovaniya oshgandan keyin temperatura ortishiga olib kelyapti. Bu demak, kalsiy bo'ylab aylanibdi, aylanibdi va qayta-qayta sababli bo'ldi. Biz buni parochniy klub deymiz. O'lim halqasi ham deyishimiz mumkin. Shu bilan do'stlar, bugungi patologiya kirish mavzusini ham yakunlaymiz. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.